prosesi başlayanda, başlayış cereyanında insan haklılmıyken mamanı uzun bu midde. Bize ne maması olsa biz cereyanda her meseleyi peşinemiz olurken. Çünkü kopla pul yok atken biz. Bireyin ki bizimizi başlayanımızda rahmetli dedemiz bize dengiydiler. 43-44 yaşıydı. Bize sile dengiydik. 19 yaş atrafıdaydık. 10 bin dolar karz alıp bittelik seriksi okşagen aparatta alıp iş başlayanımız. Birinci yılda ozda keltegeni yiyip 10 bin doları bir yıldan ki 5 barar kımmet kılıp kaytarı bir işe mecbur bulgenimiz. Yani doları kursu 5 barar aşıp gitken de sonda. Şunun için şuna kadar muamala bilen düşkigenimiz. Keyin yana bir ruajlanamızı bir yaxşı layıkalı gende. Germaniyadan 400 bin euro'luk abarudin olganda o'tdi yana 110 bin euro'ga tushganmiz. Oxirgi xatolarimizdan bittasi 4 yil 5 yil oldin shuncha tajribamiz bo'lib turib ham 400 bin dollarga tushgan xatolarimiz bor. Bu endi men o'sha to'rtta kattalarni aytayapman, lekin biznesni boshqarganingizda nalog bilan ham problema chiqadi, hokimiyat bilan ham problema chiqqan, xodimlarni o'g'riligi bormi, boshqa masala bormi, sistema bormi, hammasini ko'chasidagi muammolardan otib chiqamiz. Bugun endi biz gapiramiz desak, faqat men o'zim gapiraman desam kunlab dars berishimiz mumkin. Uni hozir bir tomonlama suhbat qilmaymiz. Men xohlardimki, o'sha yerda mikrofonni stoykasi bor ekan. Agar imkon bo'lsa, mana shu oldinga qo'yib bersanglar. Bittadan hozir do'stlarimizga, shu biz bilan birga kelgan mehmonlarimizga so'z berganimizdan keyin sizlar ham havoda shu o'zimni endi kimdir olmalig'da yaxshi ishga kirib zo'r spetsialist bo'laman deganlar bormi? Qo'l ko'taringlar. Ya menga qolsa zo'r biznes qilardim deydiganlar bormi? Qo'l ko'taringlar. Aynan ay. Ana. Demak, biza padris kelinmiz, Davron aka, padris kelinmiz. Endi biznes har yerini qilma orzu, har yerda bor toshi tarozi deydigan maqol bor xalqimizda. O'sha tosh tarozilarini maktabda, litseyda, institutlarda, universitetlarda etmaydi-da. Institutlarimizda, maktablarimizda juda ko'p narsani o'rgatishadi. Lekin sizlarni bilmadim, biz shuncha o'qigan joyimizda institutlarda biror marta qanaqa qilib pul topish, pulni ko'paytirish bilimi o'rgatmagan. Yo sizlarda bormi? Yo'q-a? Lekin bizda Xudoga shukur rahmatli dadamiz, bolam ma'mur qilsang 100 so'm emas, 200 so'm savdo qilar ekanmiz, ma'mda qilsak 1000 dollar emas, 2000 dollar pul topsak bo'lar ekanini bilimini kichkinaligimizda mana o'rgatganlar. Shuni bugun mana Xudo xohlasa, bu yerda bugun 5-chi biza bilan kelish kerak edi. Feruzbek Allayev, ruxsat bersanglar, Davron aka, men o'g'lim shu yerda turibdi, Ulug'bek, seni ham shu yerga chaqiraman. Bu ham bitta yangi loyiha boshlagan. Kelinglar, kamtarlik qilmaginki. Ulug'bek, keling. Ulug'bek, bir paytlar biz ham dadamiz bilan boshlagan bitta IT. Hozir bu o'zi Angliyada, Greenwich universitetida 3-chi kursda IT bo'yicha o'qiydi. Pandemiya bo'lganligi uchun onlayn o'qiyapti, lekin sizlarga qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan bitta Xudo xolisi yangi loyihani yo'lga qo'yamiz. Noldan boshlab o'zi boshqaryapti. Bolam O'zbekiston sharoitida biza biznes qilishi bilamizu, lekin biza havas qiladigan Lazzaga, Akmal Fayziyev, boshqa IT sohasidagi insonlar kelajak IT-da, kelajak IT yechimlarda, bizneslar o'sha yerda kengayish, yaxshi pul topish imkoniyatlari bor deb ko'p aytirishganiga men o'g'limni birinchi Angliyaga borganida biznes boshqaruv bo'yicha bakalavrga boruvdi. Qiziqsang IT-ga o'ta qol. Biz O'zbekistonda biznes qilishni bilamiz, lekin IT-ni tushunmaymiz. Sen shunga 2 yilmi, 3 yilmi, 4 yilmi, 5 yilmi umringni sarflasang, masshtab qiladigan ishlar, mana Akmal Fayziyev may taksini qiladilar. Bitta taksiz bir kunda necha pul topish mumkin? 150 ming, 200 ming topish mumkin-a? Faraz qiling, Akmal aka may taksini qilganlar, tizimlariga 4 mingdan oshiq adashmasam, 4 ming, 5 mingta taksi yuradi. Har bitta 150 ming topadigan taksidan 10% topsalar ham qancha barakali ish qilsa bo'lar ekan. Men nimaga buni aytmoqchiman? Ulug'bek o'g'lim bilan Xudo xolisa yana bitta onlayn ta'limni rivojlantiradigan platformani yo'lga qo'yganmiz. Kechagi kunduz bir yildan beri shu yerda shu bilan shug'ullanyapti. Qiziq bo'lsa balkim Ulug'bekka ham savolinglarni berishinglar mumkin. Talaba sifatida, balkim chet elga o'qish nuqtai nazaridan savolinglar bo'lsa, unga ham Xudo xolisa beramiz. Endi men gapni ko'p qilmayman. Bitta bitta so'z navbatini biza bilan kelgan do'stlarimizga, bugun speaker bo'ladigan insonlarga, endi bu yerda yoshi kattarog'i men bilan Lazzakam. Biz endi 40dan oshdik. Men 43ga kirdim. Lazzakam yaqinda 45ga kirdilar. Sizlar aytishinglar mumkinki, endi sizlar boshlaganinglarda
Sonraki payet imkaniyat başka şeydi. Hazır biznes kılış kıyın. Başka deseyle. Selen yaş ilgi yakara bana Şahzat Büyük Gömsürt. 24 kirdim. 24 yaş. 24 yaşlarda okul merkezine geldi. Bana nergi seferlerimizde Cihangir Polat falan yürüdük. Bugünküsü de bana Şahzat Büyük'le geldik. Thompson School diyen okul merkezi var. İşte geldi bana mı? Aynen ne? Gördünüz mü? Enfaktör'de en çok milyon tepras motor aldı. Gece. Araba tartıp. Numaka gen balalar. Meşhur bu gen balalar. O şette videoda bir geç çıkanmış. Okul merkezine geldi. İnstitü okuyurken paytlarda okul merkezine geldi. Hazır okul merkezlerde mingden aşık balla. Belki bundan hem köprüdür. Okul yiğit kızla ilim aladı. Onun arkasından bir aylık kursunu adaşmasam 400 bin, 500 bin basıyam. Kaçça daromad topuş mümkünligini bana yaşlana misal sıfatı da bize Şahzad Bey'in yap geldik. Bundan taşqarı hemmege muhim. Keçe bize Cizeh Devlet Pedagogik İnstitü'de barodik. Biznes başlamakçı bugün insanga Moliyani bilish qanchalik muhim, yo buxgalter olsagan bo'ladimi, deydigan savollar tushdi. Har bir inson borki, hisobini bilmasang tijorating mo'l bo'lmas deydi. Ya'ni biznesning eng asosiy qoni pulda bu. Pulni hisob kitobini yaxshi bilmasangiz, bu shaxsiy moliya va biznes moliyasini zo'r yurg'izish bo'yicha mana Shohidaxon Ibrohimova bular o'zlarini moliya yuzagan proyektlari bor, ijtimoiy tarmoqlarda kanallari bor. Albatta tavsiya qilamiz, obuna bo'linglar, ko'ringlar, ko'p bilimlarni bepulga beryaptilar. Bularga bemalol moliya bo'yicha savollaringizni berishingiz mumkin. Endi men ijozatingiz bilan so'z navbatini Lazzakiga beraman. Bitta savol beraman sizlarga. O'zbekistonda eng qimmat oylik nechi pul deb o'ylaysizlar? Mana Olmaliqda eng qimmat oylik nechi pul bir oyda? 6 million. Undan ham ko'pi bormi? 15 million deyishyapti 90 oyga. 15 million. Undan ham ko'pi bormi? Olmaliq kombinatining rahbarining oyligi qancha? Sirmi? Sır bo'lsa kerak, lekin. Ha, men bitta odamning oyligini aytaman. Men hozircha sir bo'lmaganlarning ichidan eshitganim eng katta oylik biznesdan emas, bizneslari ham bor, lekin eng katta oylik oladigan inson 150 ming dollar oylik oladi desa ishonasizlarmi yiliga? Ishonasizlar? Lazzaki kamida 150 ming dollar oylik oladilar. SAP degan kompaniyadan, Germaniyaning kompaniyasidan O'zbekistondir. Yana oyiga 15 ming dollar. Bir degani 150 million so'm oyiga. 150 bin dolar ha? 150 bin dolar aileleri yani premium kamida 200 bin dolar aylık oladı ya bana adamla Jivo'yu ne yapıp geldik? Lazzat söz sizge. Merhamet Lazzat Hamov. Aileyden hem pul toparlı, biznesden hem pul toparlı. Bugünkü mavzu bir mal. Selamun aleyküm. Sağlık inspeksiyası yoğun burada. Topamız. Lekin asos, ne için şimdi erişkeniz, birinci şundan borçluyum Lazzat. Ya bu... Aldığın payette yaş kahramanları bu biraz nasıl kadriyat yaratıdığı olmaz, kadriyat da taksimlaşıyor adamlarıdır. Ben bu son yaşlıgımda kim bu mafşı bugün kahramanlar olsa, hakim, neçenlik milisi, SNB başlığı, bank, yok edem, kimdir kadriyatı yaratken de taksimlaşıyor adam, şimdi kahramanlar olanlardır, çünkü erişerdi. Hazır ki payette ne mi gönül kadar? Çünkü bu insan tort oluş mümkün idi. On bavdı, puldı, tavar, ofisti, vahva kaza. Lekin hazır ki payette en kımmat adamlar bu miyana tort olmaydı. Miyana içine kirip sizi bilmeyizi kimdir oluş mümkün emez. Şu an için bilim egeleri en dünyada katta aile olan adamlar. Bana mesela Microsoft kampanyanın prezidenti bu Hindistan'da 50. yıllarda Haydarabad degan shaharda tug'ilgan. Bu bizani bir nima deydi, bir asakani va bir marhamat bir qishloqdan tug'ilgan deb o'ylaymiz-da. Svet gashnisi yo'q. U hozir bu Hindiston bir anaqa erishgan. U paytda hech kim bilmasdi. Qishloqqa joyda o'sib, institutga kirib birinchi yili kiralmasdan, Delhiyski politexnikiy universitetga kiralmasdan o'zini shu Haydarabadda o'qigan. Lekin sport bilan shug'ullanganda bir travma olib, qop ketib, astoydil o'qib keyin magistraturaga Amerikaga borgan, oddiy bir Hindistonning qishlog'ini bolasi. Hozir u Microsoftni prezidenti. Uni oyligi, manikini 15 ming oyiga desa, uniki 180 million yiliga bu daromadi, bunga oylik to'lashadi. U Microsoftga Bill Gatesga o'xshagan asoschi emas. U bir qishloqdan chiqqan, shu ilm ustida hozir eng katta 1 trillion turadigan kompaniyani boshqaradi. Shu odam 300 milyardtan 1 trilyonga 5 yılda işte çıkazgan adam.
Agar Amerikani hozir top 10 kompaniyalarni qarasangiz, ularda hammasini prezidentlari Amerikada bir nufuzli oiladan chiqqan odamlar emas. Ularga panaslist tushgani yo'q bu aksiyalar. Bular hammasi Hindiston yoki bir alohida xil davlatlardan chiqib, miyasini bir joyga qo'yib ishlab 200-300 yiliga bu oylik oladigan odamlar. Yana bularga yana aksiya beriladi qochib ketmasligi uchun. Qaysi bir korxonada buxgalteriga yoki bir yuristga kimdir kompaniyani bir ulushni beradi? Hech kim. Lekin IT sohasida xuddi shunaqa. Ikkinchi tomon IT nima beradi? Bu mustaqillik. Hech narsangiz yo'q. Faqat bilimingiz bor. Dunyoni xohlagan joyida ishlaysiz. Men hozir O'zbekistondan qayoqqa ketmasam, baribir oyligim shu 15, 20, 25, balki 30 ming bo'ladi. Undan kam emas. Bu bir tajriba, bu bilim ustida qilingan og'ayn, mana og'aynlarim mana BMW'da ishlaydi. 25-30 ming oladi. BMW'da butun kompyuterlarni boshqaradigan shokov degan o'zimizni o'zbekistonlik bo'la. Germaniyada bo'lganda bir o'tirib gaplashamiz. U ham hamma ishda ishlagan pullarni O'zbekistonga kelib bir tikuv sexlari ochyapti va hokazo. IT bu mustaqillikni beradi. Hech kimdan qaror bo'lmaysiz. Siz xohlaganingizga kiyinasiz. Xohlagan paytda turasiz. Xohlagan paytda uxlaysiz. Ishga soat palg'onchida borish kerak emas. Yaxshi bir programmist 2-3 soat kuniga ishlaydi faqat. Miyasi ishlaydigan. Sal to'payroq bo'lsa, esa kichkicha ishlaydi. Keyin ofis yoki bir davlatga qaramog'i yo'q. Xohlagan joyda ishlaydi va eng qimmat kompaniyalardan ham IT. Bu uchun faqat nima kerak? O'qish kerak. Astoydil o'qish kerak va ustida ishlash kerak. Hayotda rejalashtirib, oldindagi bir IT sohasidagi bolalar bu achkili bola emas. Hozir hammasi bir lyjada uchadi, diving bilan shug'ullanishadi, velosipedda yurishadi va manaqa qimmat haligi 1-1.5-2 ming dollarlik velosipedlarni olishadi. Mana bizda O'zbekistonda 500 ta odamga men anaqada ham ko'p aytganman, ish joy bor. 100 ta odam 5 ming dollar, 100 ta odam 4 ming dollar, 200 ta odam 3 ming dollar biz topa olmayapmiz. 2 yilda ichida 48 tagina bola topdik. 2 yilda ichida 500 ta odamga joy tayyorlab qo'yib, 48 ta odamga faqat ish topildi. Nimaga? Chunki sizlar o'qimayapsizlar. Bizga keladi, 4 yil institutda o'qigan 200 dollarga meramaydi. No 3-4-5 millik ish joy turibdi. U uchun institutga kirish emas, kerak emas. Kompyuter sohasida hamma yer bepul. O'qish dasturlari internetda bepul. Umuman hamma narsa bepul. Faqat o'qisa 1-2 yil ichida ketdi, stajyor bo'ldi, 1 ming oldi, 1-2 yil ichida yana 2 ming ketdi, 3-4-5-6-7-10 ketdi. Juda katta tanqislik. Nima deydi? Menga balkim shu IT sohasida bitta narsani kim ko'p oladi? Qiziquvchan bo'lish kerak, ishq bo'lish kerak. Shu narsani yaxshi ko'rish kerak. Buni puli bor ekan deb yaqa borish kerak emas. Chunki bu pul bu keyingi narsa. Tennis o'ynaganda siz tennis raqibga qaraysiz, mячikka qaraysiz, a? Pul bu shot. Shot oxirida keladi. Eng katta bir xato pulni boshda qo'yish. Ishq bunga to'laydimi, to'lamaydimi? Men mesela 10-15 yil shug'ullanganman, hech kim IT'ni tanomasdi. Pulim to'lamasdi. Biz nima qilardik? Ertalab kech kompyuter sotardik, lekin har kuni kech payt programmirlarni qo'ymaganman. Ishq bo'lsa, qiziquvchilik bo'lsa, shundan mazza qilsalaring, shunga kirsalaring, yangi zamonning qahramonlari bo'lasizlar. Mana bizani Muzaffar degan og'aynimiz Dubayda 400 million dollarga startapini sotdi. Farg'onalik bo'lam, Qo'qonlik. Ha? Namanganlik. Namanganlik 400 million dollarga sotdi. 2-3 yil ichida bolalar payment qilib 4 ta 5 ta bola 10 million dollarga halol sotishdi. 50%ini. Millioner bo'lish IT industriyasida 1-2 yil. Faqat shundan shug'ullansa bo'ldi. Mana biz ham startaplarga qo'l uramiz, pul tikamiz. O'zbekistonda juda ko'p shunaqa startaplar chiqib, chet elga chiqib, o'tgan million dollarga sotilgan. Qanaqa savollar bo'lsa, keyin menga berishlaring mumkin.
Lazzaki siz uylanıştanlı kıskıdırıştı kıyım oyan ne maitik etmediniz de böyle ki? Bu endi, bu ulamın mitabıdılar ondan kan, otonom ki. Bu ne varamız, ne var bunlar şoğulanadı. IT ise, bro bunu kızını birer mi böyle ki? Normal ne bitti, işte vermesler mi? Endi zaman bana vız geldi, o zaman bize ne gibi olup kaldı. Rahmat. Şu cihatlarına maitik etmedi mi olsun? Rahmat. Rahmat, Lazzaki, bereket abi. Bize infaktörü layıkasını başlaştığında maksat uzumuz kop pul yok atıvurduk dedi ki Hasan Ekemmel'in kim çilme turil buladı yazdı. Aldın şuna kadar akıllı insanla çakırıp sohbet kılıp iki de telefonunu koyup bu seyem zahpis koysak uzumuzge oğlumge, ciyenlige, şagırtlige deydigen manada başlangana dedi de başka pek çakırsayız vaxtını kızganadı yok bir köpçilikke manfaatli ediyseyiz böyle açılışadı uşan için Lazzaki Babrak İlhanov, IT sahasında yaxshi daromad topadigan insonlarni ko'rganda havas qilardik. Chi o'zimiz o'xshamasak-ham bolalarimiz sizga o'xshasin deb shu insonlarga havas qilib bolalarimizni mana IT ga yo'nalish beryapmiz. Zo'rligi Lazzaki o'zingiz yo'l ko'rsating, maslahat bering. Chapga ol, o'ngga ol deb naqtursiz. Mayli 3 yilmi, 4 yilmi, 5 yilmi biz bulardan pul so'ramaymiz. O'sha to'g'ri ilmini o'rgansin. Hali qo'ng'oqdan rang oladi-yu, yaxshi paroda olsan. Maslahat bering, Lazzaki aka, Akmal aka, Botir aka, nima deb etardik. O'shaning uchun xudo xolisi, men o'g'lim ham endi-endi yuqyapti. Siz aytgandek 1-2 yilda bo'lmasa ham, 3-4 yilda, 5 yilda bo'lsa ham mevaga chiqsa ham rozimiz. Sababi rahmatli bobom aytardilar. Bolam qo'l mehnati seni boy qilmaydi. Aql mehnati insonni boy qiladi dedilar. Bular haqiqatan aytadiki yani ko'p endi bizning infaktor yana bitta maqsadlardan bittasi shu avtobusdan keyin ham bizga ta'sir qilganda shu o'zbeklar farzandi $500 topaman deb samolyotga pulni qizg'anib ham avtobusga ketganda shu bechoralar shunaqa bo'lmasin. Mayli shu YouTube kanalga shunaqa aqlli insonlarning suhbatini olib qo'yilik. Bizani farzandlar tengi yana 500 tami 1000 tami inson ko'rib dunyo qarashi o'zgarib shuni ortidan bir yaxshi boy salohiyatli o'zbekning farzandlari ko'paysa dilida de Alloh rozi bo'lsin deb duo qilib qo'ysanglar bo'ldi degan niyat bilan qilodik. Mana Allohning barakasi. Yoron aka 150 mingta bo'pti. Kanalda obuna bosgan, lekin bu 23% ko'ruvchilarning nimasi ekan, kechagi statistikamiz. Bu degani oxirgi 28 kunda 600 mingdan oshiq inson YouTube kanalimizda ilm, bu komediya emas, million emas, dizayn jamoasi emas, oldi qochdi g'ibat emas. İlimi oyida 600 mingta inson ko'rarkan. Bu ham ko'pchilikning duosi, ko'pchilikning barakasi. O'shaning uchun bugungi suhbatlarimiz ham mana xudo xolisi bizga sizlarga mana rahmat sizga kameralar jamoalar ishlashyapti. Buni olib albatta televideniyalarga qo'yish kerak, boshqa qilish kerak. Bizani jamoamiz ham ishlayapti. YouTube kanalimizda bugungi suhbatingizni xudo xolisi ko'rasizlar. Men hozir bitta-bitta so'z bergandan keyin albatta xohlardimki, mana dialog format qilamiz. Mana shu mikrofon sizlarga birinchi chiqib kim tez-tez savol bersanglar, keyin 2 soatdan keyin 3 soatdan keyin vaqtimiz tugaganda koridorga chiqib savol bersanglar ham ba'zida vaqtimiz bo'lmaydi. Yo'llichkamizga yozsanglar ham vaqtimiz bo'lmaydi, lekin mana bunaqa narsalarga nimaga bepulga bo'lsa ham kelamiz. Bajonidil bo'lishamiz, chunki bugun sizlar bergan savolni biz YouTube'ga qo'ysak, bu yerda hozir zalda 3 ta yo plus minus inson o'tirgan bo'lsa, bitta videoni YouTube'ga yuklasak bir kunda 5 ming ta inson tomosha qilib, bitta xalqlar do'stligini nimasi auditoriyasi tomosha qilib. Keyin baraka bersa, eng ko'p ko'rgan videomiz mana 1 million ta odam ko'ribdi. Bilmaymiz qaysi bittalarning savolingizga kimmidir bergan javobi insonlarga manfaat yetadigan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun hech uyalmaysizlar. Endi men xursand bo'lganim, bu yerda qizlar qo'l ko'taringlar, nechta qizlar bor auditor. Mana zo'rligi o'zi ayol spikerlarni olib kelish bizga juda qiyin. Nigora Akilova bor, ularni iltimos qilamiz. O'zimizda ham infaktorda qidiramiz. Ayol spikerlar, ya'ni tajribada yaxshi ilm olib, o'zini biznesini yo'lga qo'yib, insonlarga yana 5 ta insonni oldiga chiqib gapirish ham hammaga emasda. Shunaqa insonlarni qidirib yuramiz. O'zi bo'lmaydi. Biz haligi tun nimaning ichidan brilliant qidirgandek, bugun bizani ichimizda mana qizlarga manzur bo'ladigan. Qizlar ham hayotda yaxshi yo'lini topish tarafdori biz. O'g'ilmi, qizmi, mana ham Lazzaki ham mana qizlarimiz katta bo'lyapti. Biz aytamizki, ilmini berishimiz kerak, hunarini berishimiz kerak. Zo'r joyga turmushga chiqsin, eri millioner bo'lsin, lekin o'zini hunari bilan o'zini $1000, $2000, $3000, $5000 pulni qiz bolalar ham topsa bo'lishiga men shubham yo'qda. O'shaning uchun bugun
bize bana taklif kıldık. Rahmet yok demeyin ki kendiniz gibi Şahıda Han. Söz sizge veriyorum. Şahıda Han gibi bitti karşıya çalışsınlar. Şöyle ki ben sahnelerde kop çıkmayacağım ben. Şimdi az yine hayacan basadılar. Hayacan basmıyorduk. Daha halısı. Assalamu alaikum. Yenge Uzbekistan'ı yengece fikirliydigan. Yenge maksatla koyup, katta maksatla koyup Uzbekistan'ı yükseltirişke ve katta çoklarga op çıkışke kelgen şu yerdeki marafon iştirakçılara ve yaşlar. Assalamu alaikum. Mana ismim Shohida Ibragimova. Moli o'zi blogini biladiganlar bormi, qo'l ko'tarsin. Juda ham xursandman. Bu blog yaqindagina ochilgan. Agar bilsanglar, yaqinda bu blogga start berganmiz. Bir yil davomida mana Toshkent viloyatida ham ko'pchilik bilgandan boshqa nafaqat Toshkent viloyati, yana boshqa O'zbekistonda juda ham ko'pchilik moliyaga qiziqishi ortib boryapti va ko'pchilik bunga azob bo'lishyapti va bun bilan qiziqishyapti. Hozir lazzaga chiqdilar, IT'da hamma pul dedilar, lekin maslaga hozir bitta sir aytmoqchiman. Qaysi kasb tanlasangiz, qaysi yo'nalishdan ketsangiz ham, siz o'zingizni ustingizda as bo'lib, moliyaviy savodxon inson bo'lsangiz, siz bemalol pul topa olasiz va xohlagan marralaringizga va maqsadlaringizga erisha olasiz. Buni hozirgi kichkina desam ham bo'ladi, seminarimda sizlarga aytib o'taman. Ungacha o'zimni tanishtirmoqchiman. Men Moliya uz blogi, Gross Academy, bolalar o'quv markazi, Shift o'quv markazi, u yerda nafaqat til, balkim O'zbekistonda birinchi bor litsenziyaga ega bo'lgan treyderlik kurslarini ochganmiz va biznes noldan boshlash, moliyaviy savodxonlik, SMM kurslari va boshqa biznes kurslarini ham ochganmiz va eng katta loyihalarimdan biri bu O'zbekistonda emas, O'rta Osiyoda ham emas, SNGda birinchi bor biologik vosita ko'sak qurtiga qarshi biologik vosita ishlab chiqaradigan kompaniya rahbari hisoblanaman. Lekin bu hamma narsa ochgan kompaniyalarimiz rahbarligi bu meni hayotimdagi eng katta yutug'im hisoblamayman, chunki meni hayotimdagi eng katta yutug'im ayol sifatida men bir juda ham olijanob insonlarni kelinligimdan mehribon ota-onamni farzandligimdan, mard bir insonni juft halolligimdan, yana to'rtta farzand onasiligimdan faxrlanaman. Rahmat. Rahmat kattakon. Bilasizmi? Ko'p insonlar boyman deb qachon yeta oladi? Men ham o'zim nechidir yillar oldin shunaqa deb o'ylaganman. Qaniydi bir kartochkam bo'lsa de, ichida puli cheksiz bo'lsa, xohlagan joyimga kirib, xohlagancha pul ishlatsam, shu pul tugamasa derdim. Va ko'pchilik odamlar o'ylaydi, "Bem pulim ko'p bo'lsa, xohlaganimcha ishlatsam, men boy hisoblanaman" deb. Lekin bu noto'g'ri. Chunki hamma narsani cheki bor va pullarni ham tugashini ham cheki bor. Maslaga hozir olib kelgan edim, bitta predmetni ko'rsataman rasmini. Sizlar menga nimaligini aytasizlar? Va birinchi kelgan xayolingizdagi tasavvurni ham aytasizlar. Marhamat. Ko'rasizlar, bu nima? Qarmoq. Zo'r. Baliq tutadi. Keling, shu qarmoq, baliq, balig'i pul deb olamiz. Nima uchun baliq pul, qarmoq balig'i tutadi? Kim nima assotsiatsiya kelyapti? Nima deb o'ylaysizlar? To'g'ri. Bilasizmi, yaxshi ko'rgan insoningizga, agar siz baliq yaxshi ko'rgan insoningizga, siz har kuni baliq olib kelib beravering, bir kunmas bir kun hammani menimcha joniga tegadi. Shuning uchun men bugun qarmoqni bekordan ko'rsatmadim. Qarmoq bu moliyaviy savodxonlik. Baliq esa pul. Agar siz moliyaviy savodxon inson bo'lsangiz, siz bemalol pul topib, xohlagan joyingizda, xohlagancha pul topib, hamma maqsadlaringizga erishasiz. O'zbekistonda hamma boy bo'la oladimi?
Bola olaydi. Nimadan boshlash kerak deb o'ylaysizlar? To'g'ri. To'g'ri, to'g'ri. Lekin eng asosiysi kim biladi? Qaysi fanni o'rganish kerak? Matematika nima bilan bog'liq? Moliyaviy savodxonlik bilan bog'liq, to'ppa-to'g'ri. Boy bo'lishga birinchi qadam bu moliyaviy savodxonlik. Moliyaviy savodxonlik o'zi nima, kim biladi? To'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Pulni to'g'ri sarflash va uni to'g'ri joylarga yo'naltirish. Biz hammamiz pulni qanaqa qilib sarflashni bilamiz. Qanaqa qilib to'g'ri joylarga lekin sarmoya kiritishni bilmaymiz. Keling, men sizga hozir yana moliyaviy savodxon insonning sifatlarini aytib beraman. Agar shu sifatlarni sizlar o'zingizda topsangiz, siz moliyaviy savodxonlikka birinchi qadamingizni qo'ygan bo'lasiz. Moliyaviy savodxon inson birinchi bor o'z daromadlari va xarajatini hisobini biladigan inson. Bormi shu yerda pulini ishlatib, har kuni xarajatlarni yozib yuradigan insonlar? Juda ham zo'r. Yana sizlarga qo'shimcha aytmoqchiman. CoinKeeper, Zen Money degan hammamizda smartfon bor. Applicationlar chiqqan, ya'ni telefoningizda bemalol yuklab olsangiz bo'ladi, o'shanga yozib borsangiz juda ham qulay. Bu moliyaviy savodxon insonning birinchi sifati. Ikkinchisi, har doim birinchi navbatda o'ziga to'laydigan inson. Bu nima degani? Bu degani, hammamiz ishlaymiz, hammamiz oylik olamiz, qachondir ham yoshligiga qaratilgan. Birinchi bor bizi topgan pulimizdan 10%ini o'z moliyaviy savodxonda qonunda 20%ini o'zimizga to'lashimiz kerak. Hozir ko'pchiligingiz aytsangizlar kelib, o'zi kam oylik olsa, qanaqa qilib bizi 10%ini olib qo'yishimiz mumkin. Ishoning, agar siz oyiga 1000 dollar yoki 2000 dollar, 10 000 dollar topib, 10%ini jamg'arma qilishni bilmasangiz, 10 000 ham sizga kam bo'ladi. O'shaning uchun kichkina puldan boshlasangiz, sizlarga qulayroq bo'ladi. Ikkinchisi, shaxsiy jamg'armasi bor inson. Buni, ya'ni 10% har oy sizlar jamg'arib borasizlar va o'zingizlarning jamg'armalaringizni hosil qilasizlar. To'rtinchi qadam moliyaviy savodxonlikka bu moliyaviy himoya yastig'iga ega bo'lgan inson. Moliyaviy himoya yastig'i eshitganmisizlar? Eshitganmisizlar nima degani? Bu shu savolni men nechta joyiga bergan bo'lsam, hali hech kim lekin javobini bilmagan. O'zim aytib beraman, moliyaviy himoya yastig'iga ega inson, ya'ni siz topgan summangizdan, bir oylik topgan summangizdan sizning minimum 4 oylik xarajatlaringizni qoplashi, shu vaqt oralig'ida sizga yangi daromad manbalarini topishingizga yetarli bo'lishi uchun kerak bo'ladi. Ya'ni siz, mana hozir pandemiya payti bo'ldi, juda ham ko'pchilik insonlar qiynaldi. Ko'pchilik himoya yastig'iga ega bo'lmagan insonlar qarzga kirib ketdi, ko'pchilik juda ham qiynaldi. O'shaning uchun moliyaviy savodxon inson qanday sharoitga tushib qolsa ham 6 oy yoki 1 yilligini pulini jamg'arib qo'ygan bo'lish kerak va qiynalmasligi kerak. Va moliyaviy savodxon insonni eng oxirgi va moliyaviy erkin inson deb eng oxirgi bu fazilati sifati bu passiv daromad manbalariga ega bo'lgan inson. Passiv daromad manbalarini bilsangiz kerak. Passiv daromad manbalari bu depozit, arenda yoki mashinani arendaga berib qo'yasizlar, aksiyalar va hokazo. Moliyaviy savodxonlikni o'zi nimadan boshlash kerak degan, shu mana shu 5 ta sifatning ichida hamma kimdadir bitta sifat bo'lsa ham bormi? Qo'l ko'taringlar. Juda ham zo'r, yoshlida ayniqsa ko'p ekan, men hayron qoldim. Agar siz hozir shu sifatlarni yanada rivojlantirishga harakat qilsangiz, siz xohlagan sohangizda moliyaviy erkinlikka erisha olasiz. Men juda ham ko'p gap tayyorlab kelgan edim, Husan aka, qisqartiroq qolaman. Hozir eng oxirgi so'zimni aytmoqchi edim. Hayot, men o'zim Piskentga turmushga chiqqanman. 15 yillik kelinman. 15 yillik kelin bo'lsam, 3 institut tamomlaganman. 10 yil o'qiganman. Hayotda o'z o'rnimni topishga, to'g'risini aytsam, juda ham qiynaldim. Westminsterda ekonomikani bitirdim, Singapurskida banking and finance sohasini bitirdim va moliya institutida sug'urta fakultetida o'qidim.
keyin aksiyalar bilan esimdan chiqdi. Men 23 yoshimdan beri investor hisoblanaman va Warren Buffettning moliyaviy savodxonligi juda ham havosim keladi va ideal investor deb hisoblayman. 23 yoshimdan boshlab bir nechta biznes loyihalarga investitsiya kiritishni boshlaganman. Bu xos o'ylashingiz mumkin. Boy bo'lgan bo'lsangiz kerakdir-da, o'sha bor pulingizni kiritgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, men kelin bo'lganman, oddiy kelin bo'lganman. Sekin-sekin jamg'armani boshlab, shu pullarimni yig'ib, sekin-sekin investitsiya qilishni boshlaganman. Lekin buni yoshligidan o'rgatish kerak. Bekorga ota-bobolarimiz aytishmaydi. 6 yoshda yig'sang oshadi, 7 yoshda yig'sang yetadi deb. Siz farzandlaringizga moliyaviy savodxonlikni o'rgatishingiz uchun o'zingiz moliyaviy savodxon inson bo'lishingiz kerak. Mani onam juda ham moliyaviy savodxon inson bo'lganlari uchun menga buni yoshligimdan o'rgatib borgan. Va 23 yoshga chiqib, men investor bo'lganman. 25 yoshimdan beri Amerika va O'zbekiston fond bozorlarida investor hisoblanaman. Bir nechta aksiya, Islom moliyasiga tegishli aksiyalarni sotib, Islom moliyasi bo'yicha shu trading sohasida shug'ullanaman. Bu bilan men nima demoqchiman? Qaynana qaynatam bilan turaman. 4 ta farzandim bor. Har kuni soat uyda to'rga kelib, ovqatimni tayyorlashim kerak. Kelinlik vazifamni qilaman. Shunda ham men shu yutuqlarga erishdim. Bu degani siz ham bemalol ayol kishi bo'lsangiz ham shu yutuqlarga erishib, agar vohli boshlasangiz, undan-da katta cho'qqilarga bemalol erishishingiz mumkin. Va hayotda eng katta aktiv esingizdan chiqarmanglar. Bu inflyatsiyaga uchramaydigan va qadr ketmaydigan bu odamiylik hisoblanadi. Shunga mehrimizni qanchalik ota-onamizga, qanchalik shu kelinlik vazifamizni qilib bo'lsa ham, onalik vazifamizni qilsak, mehr bersak, bizga ham Alloh taolo shuncha yo'limizni ochar ekan. Rahmat kattakon, uzr deriktirgan bo'lsam. Rahmat, Shohidaxon. Faktorga ko'p insonlarni chaqiramiz. Yaxshi. Ayollar bor, boshqalar bor, lekin ham o'zbeklarning qadriyati muhimda, oilani ham, ota-onani ham, farzandlarni ham, biznesni ham balansini olib borish ayol kishi uchun erkak kishiga nisbatan ancha nisbatan qiyinroq. Shuning uchun Hasan aka bilan o'zimiz uchun juda bir qadriyatimiz tushadigan insonlarni qidiramiz. Shohidaxon, Alloh xolasa. Mana bugun biz bilan birinchi kelishlari, o'shaning uchun hozir yana keyingi spikerlar bilan suhbat bo'lganda savol-javob formatda maksimal darajada albatta savolingiz bo'lsa birinchi navbatda bularga yoki keyin bo'lganda savolim Lazza akamga, Husan akamga yoki mana Shahzodbek akamizga deydigan ma'noda bersangiz bo'ladi. Endi men ruxsatingiz bilan so'z navbatini akam Shahzodbekka beraman. Shahzodbek, marhamat. Bular mana o'sha institutda o'qib yurgan paytda bizani intervyuimiz top 5 taligida yo top 3 taligida bo'lgan paytda bularniki yurardi. Qana qilib institut paytida o'qib 20 mi 21 yoshlarda o'quv markazini ochib, bugungi kunda 5-chi mi 6-chi filiallarini ochdilar. Nechta o'quvchi o'qityapsizlar bugun? 2000. 2000 ta o'quvchi. Bir oylik to'lov qancha sir bo'lmasa? 580. 2000 ni 580 mingga ko'paytiringlar, nech bo'ladi? 1 milliarddan oshiq. Faras qiling, bitta o'quv markazi ochasizda, Xudoning barakasi bilan oyiga 1 milliard pul topib turasiz. Zo'rmi? Kim xohlaydi? Bitta qarsak chalinglar. To'g'ri, uni rasxodi bor, lekin 24 yoshmisiz hozir? 24 yoshingizda sizlar ham bemalol qilsangiz bo'ladigan narsa. Shuning uchun men hozir mana so'zni Shahzodbekka beraman, o'zlarini tanishtiradilar, keyin dialog formatda, endi bu format eng zo'r formatda, komfortda. Bittadan kim ekan o'zi kelganlar deydigan narsani bilganingizdan keyin, ya unda savolim Husan akamga edi, lekin mana Shahzodbekka berib qo'lay, yo Shohidapamga berib qo'lay deydigan formatda sizga savol-javob qilamiz. Marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum. Avvalambor hammaga, 1 yil oldin Olmaliqqa kelgandik. O'shanda qatnashgan yoshlar bormi bu yerda? 1 yil oldingi bo'lgan suhbatda ham bo'lganlar bor. Hozir Husan akam zo'r narsalarni aytdilar. Mani misolimda shuni ko'rishlaringiz mumkinki, yosh bo'lib turib ham sizlar o'sha moliyaviy jihatdan mustaqil bo'lishlaringiz mumkin yoki o'zlaringizni potensiallaringizni nima deydi, yoshlik paytlaringizdan ham ko'rsatish imkoniyati bor. Men bu narsani bitta misol bilan ko'rsatmoqchiman sizlarga. Bilamiz, pashsha bor va asalari bor, to'g'rimi? Ular ikkalasi ham shu dunyoda yashaydi. Treningni misol qilib aytishgan bu narsani, zo'r narsa.
Asalaridan so'rashibdi-da, asalari dunyo qanaqa desa, asalari aytibdi, gullar, hamma joy xushbo'y, mazza, quyosh, zo'r debdi-da. Endi pashadan so'rashibdi, dunyo qanaqa desa, hamma joy go'ng, sassiq, hid debdi-da. Vaholanki, pasha ham asalari ham bitta dunyoda yashaydi. Hozir mana shu yerda nechta yosh bor yoki butun O'zbekiston bo'yicha nechta yosh bor, hammamiz shu O'zbekistonda yashaymiz-da. Hammamizda 24 soat vaqt bor, hammamiz ham o'sha o'qishga yoki ilm olishga imkoniyatimiz bor. Shuning uchun men nima demoqchiman, birinchi bo'lib siz yoshmisiz, o'sha yoshligingizdan dunyo qarashingizni o'zgartirishdan boshlashingiz kerak. Xuddi shunaqa men ham o'z Buxoroda tug'ilganman. Meni taniganlar, demak, o'sha Thompson School'ni asoschisi va rahbari deb aytadi. Demak, tanimaganlar bola Harry Potterga o'xshar ekan deb aytishadi. Achkim sababli. Demak, xuddi shunaqa, men o'zim Buxoroda tug'ilganman. 4 ta maktab, 5 ta sinfda o'qiganman. 2 ta litsey, 3 ta gruppada o'qiganman. Meni tanimagan odam bola odam bo'lmas kerak deb o'ylaydi, unaqa o'qigan, ko'p almashgan. Odam ishlari bilan bu yerdan bu yerga ko'chardik, o'tdan o'tga ko'chardik. Xuddi shunaqa. Men nima demoqchiman, Buxorodan keyin Navoiyda yashadik, Navoiydan keyin mana o'sha Singapur menejmentni rivojlantirish institutida talaba bo'ldim va o'sha talabalik paytimni birinchi kursidan kelib o'sha har xil o'quv markazlarida ishlab tajriba orttirib 3-chi kursligimda, o'sha 3-chi kursligimni boshlanishida o'zimni biznesimni o'quv markaz ochishga qaror qildim va ochayotganimizda mana agar kim intervyuzani ko'rgan bo'lsa, Husan aka, o'sha Hasan aka savol berganlar, adingiz kim bo'lsa, hokimmi, biznesmenmi, kim u deganda, odam oddiygina duradgor va o'quv markaz ochayotganimizni o'zi biznes ochishimga sabab oilamizni moliyaviy qiyinchilikdan olib chiqish maqsadida ochganman. O'shanda odam juda ham katta qarz bo'lganlar, ishlari orqaga surilib, shunda men o'zim biznesimni ochaman deganman-da, biznes ochish uchun 60 ming dollar, ya'ni 600 million deb aytaylik, qarz olganman o'shanda. Investor topib, sherikchilikda o'sha birinchi bo'lib o'sha 19-20 yoshimda o'zim biznesimni boshlagan. Bugungi kunda mana 4 ta filialimiz, 5-inchisi ochilyapti va 2000 dan ziyod o'quvchilarimiz bizda o'qib kelishyapti va 70 dan ortiq inson bugungi kunda bizani 4 ta filialimizda o'sha marketing adelimizda ishlab kelishyapti. Ular 1.5 milliondan 15 million, 20 milliongacha oylik olishadi bugungi kunda. Va bu bilan men sizlarga nima demoqchiman? Bu bilan har bitta mana shu yerda o'tirgan yoshda sirida potensial bor. Sizlar ham xuddi shunaqa yosh bo'lib turib, ya'ni aytaman o'sha moliyaviy erkinlikka erisha olasizlar, qachonki o'sha lazzaga yetganlaridek o'qisang, izlansang va o'sha bor e'tiborimizni, energiyamizni maqsadimiz tomon qaratsak. Savollaringiz bo'lsa, xudo xolisa marafon davomida berishlaringiz mumkin. Rahmat Shahzodbek. Endi har bir tadbirni tashkilotchilari yaxshi bir tashabbuskor insonlar bor. Infaktordagi treninglar nech pullikdan xabar borlar bormi? Qo'l ko'taringlar. Xabar yo'qlarchi? Infaktorda biz mana shu yarim kunlik treninglar qilamiz, Doron aka. Birinchi qatorda o'tirish yarim kunlik treningimiz 600 ming so'mda, 3 soat, 4 soatlik. 10-inchi qatorda o'tirishga 450 ming so'm pul to'lashadi. Ertalab 10 dan 6 gacha o'tadigan treninglarimiz bor. Birinchi qatorga o'tirganlar 1 million 200 ming so'm to'lashadi bir kunlik treningga. Oxirgi qator 10-inchi qatorda 800 ming to'lashadi. Ya'ni, xudoning barakasi bir xil treninglarimizda yarim zal bo'ladi. Bir xil treninglarda zo'r speaker, zo'r tema bo'lsa, zal to'la bo'ladi. Lekin men buni nimaga demoqchiman? Borgan sari hozir mana bekorga prezidentimiz yoshlarga, ilmga, ilm olishga undamayaptilar. Hatto o'qituvchilik qilib, bugungi kunda yaxshi pul topsa bo'ladi deydigan bilimni biz sizlar bilan ulashmoqchimiz, xudo xolasa bugun, chunki mana o'qituvchilik orqasidan bizning bizneslarimiz ko'p bo'lsa, Infactor ijtimoiy loyiha bo'lsa ham, xudoning barakasi 2 yil, 3 yil biz Hasan akam bilan shu nima qilsin dedik, lekin keyin o'zini pulini o'zi topsin deb mana shunga o'xshagan treninglar qilsak, bir kunlik treningda men o'zim o'qituvchilik qilib bir kunlik treningimda 100 million so'm pul topdim. Bir kunlik trening bersin. Qaranglar. Xudoni bari bir kun mana 3 yanvar kuni My Life Planner degan trening qilgandim, zal to'ldi. 1 million 200 mingdan 800 minggacha pul to'laganda odamlar 100 million pul to'lashdi.
Ya'ni buni men nimaga maqtanish uchun aytmoqchi emasman. Men o'ylaymanki, bugungi suhbatdan keyin bitta bo'lsa ham yaxshi ideya olib ketsanglar, bittalarni bo'lsa ham dunyo qarashingiz yaxshi tomonga o'zgarib, men ham kerak bo'lsa Shahzod akamga o'xshab ilm berib pul topaman. Yo shuna qilsam bo'lar ekan. Mana hozir Davron akam aytdilarki, hozir bo'tdi zo'r IT maktabni ochamiz. Shunaqa bo'tdi mana ilmga yaxshi sharoitlar yaratyapmiz. Kelinglar birga hamkorlik qilaylik dedilar. Eng zo'r mutaxassislar shuddan chiqadi. Chunki Olmaliqda sharoit zo'r. Svetdan problema yo'q, menimcha internetdan ham problema yo'q. Boshqa tomonlardan problema yo'q. Ko'p viloyatlarga boramiz. Endi internet, svet mamnaqa bo'lgandan keyin nima qilaylik deb bahona qilishadi. Sizlarda bahonaga menimcha o'rin yo'q. Bu narsalarni bejizga aytmayapman. Xudo xolasa shu narsalarni targ'ibotiga katta hissa qo'shayotgan insonlar bor bugun. Mana yoshlar agentligi Alisher aka Sadullayev boshchiligi, endi yoshlar kelajagimiz jamg'armasi rahbari Xayrli aka o'tiribdi. Bitta qarsak bilan shularni olqishlaymiz. Mana shu pullik tadbirlarni mutlaqo bepul bo'lishiga hissa qo'shayotgan tashabbus qo'llariga olib, har bittasida Husan aka spikerlarni tashkil qilib bersanglar, hamma viloyatlarga biz mana shu narsani tashkil qilaylik, viloyat rahbarlari boshchilik. Biz boshchilik mana shu. Husan aka, bitta gapdi, bu Toshkent viloyatida Olmaliq shahrida nafaqat svet yoki gaz bilan eng asosiy boyligimiz bu shu yoshlarimiz. Zo'r. Bu haqiqatan mana eng kuchli mutaxassislar ham bu Olmaliq shahrida, Bekobod shahrida. Hozir mana bitta Rossiya universiteti ham filiali ochgan. Ular bilan professorlar bilan gaplashsak, bolalar juda ham kuchli deydi. Zo'r. O'ylaymanki, bu eng asosiy boyligimiz, hozir to'g'ri gap bo'ldi, bu svet ham kerak, gaz ham kerak, lekin eng asosiy miya. Qanaqa miyasi yaxshi ishlasa, men o'ylaymanki, bu yerda Olmaliq yoshlarimiz eng zamonaviy yoshlar, to'g'rimi? Rahmat, rahmat. Men o'ylaymanki, mana shu hozir M Factor mana shu tashkil qilindi. Men buning hozir ko'p savollar bo'ladi. Sizlarga rahmat. Sizlar hozir o'zingizlarning tajribalaringizni olishyapsizlar, biz bolalar ham hamma qarab turibdi. Biz hokimiyatdan ham unchalik qilmasa ham, lekin sizlarga boshqacharoq munosabat bilan. Men o'shaning uchun sizlarni mana harga aytaman, ko'proq kelinglar, yoshlarga tarbiya beringlar. Nima qanaqa tarbiya? Biznes tarbiya. Tajriba. Biznesni hech kim o'rgatmaydi hayotda. Mana hamma o'zingizdan, hayotingizda o'zingiz o'rganib kelgansiz. Hozir Shohidaxon chiroyli tushuntirdilar. Qarmo. Muhtaram prezidentimiz nima deyaptilar? Qarmoq beraylik, baliq topishni o'zi o'rgansin. Haqiqatan sekin-sekin bolalarim shu o'tish kerak. O'zi harakat qilib, o'zi intilib, mana Shahzodjon chiroyli aytdi, men deydi, otam qiynalib qolganlarda men majburlikdan shu narsani qildim. Ko'pchilik pulim yo'q ekan, og'ir ekan, qiyin ekan deb o'tiraversa hech kim hech narsa bermaydi. Barakani qachon beradi? Odam o'zi harakat qilib, o'zi intilsa, o'zi mana eng asosi tegida baribir bilim. Shu maktab paytidan boshlab bizani bolalarimiz, farzandlarimiz sizlar bilim, qanchalik ko'p bilim bagaj orttirsangiz, shunchalik hayotingiz yengil o'tadi. Qanchalik kam orttiradigan bo'lsangiz, shunchalik kelajakda qiynalasiz. Men o'ylaymanki, mana shu Olmaliq shahrida o'tirgan hamma yoshlar ham barcha imkoniyati bor, bilimi ham bor, siz aytgan sharoitlari ham bor. Men o'ylaymanki, mana hozir o'tirib o'zingizdan ham ko'p takliflar chiqsa kerak deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Salomat. Rahmat. Endi so'z mana bugungi tashkilotchilar, eng ko'p tashkilotchilar, xayrli aka, so'z sizga ham, sizga so'z beramiz, marhamat. Assalomu alaykum aziz yoshlar. Hamma narsani, hamma gaplarni gapirib o'tdilar mana ustozlar. Hurmatli hokimimiz, hamma imkoniyatlarimiz mavjud. Avvalambor O'zbekistonda boriladigan islohotlar, hurmatli boshimiz tashabbuslari bilan mana qilinadigan ishlarimiz hammasini bardavomligini o'zlaringiz guvoh bo'lib turibsizlar. Bu borada men nima demoqchiman? Qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, hamma imkoniyatlar yaratilgan. Qulayliklar yaratilyapti. Tartiblar o'zgaryapti. Qarorlar chiqyapti, yangi qaror, farmonlar chiqyapti. Imtiyozlar berilyapti. Faqatgina mana undan tashqari Olmaliq shahridagi imkoniyatlarni alohida aytib o'tyapmiz. Faqatgina harakat kerak, g'oya kerak, intilish kerak, izlanish kerak, o'qish kerak, bilim olish kerak, ishlash kerak. Ana qilish kerak, niyat qilish kerak va niyatga yarasha niyatga erishish kerak. Men endi shu borada ham narsa aytib o'tmoqchiman. Bu bizada bilasizlar, dastlab yoshlar kelajagining jamg'armasi
yaxshi loyihalarga resurs bilan qatnashardi, ixtiyorli yoshda topilardi-dagi, ularga mablag' berilib, ularni biznes loyihalari amalga oshirilardi. 2021-yildan boshlab esa faqatgina yo'nalish berishga o'tdik. O'qitishga, bilim berishga, bandingni ta'minlanishga o'tdik. Resursni, ya'ni kreditni bank beradigan bo'ldi. Lekin bizani mana bitta loyihamizni biznes marafon deb nomlaganmiz, mana bu yilda shu bilim berish va o'sha motivatsiya berish masalasida men bu borada albatta bu boshlanishi boshqa viloyatlarda bir martadan biz o'tib chiqyapmiz. Bitta regionda bo'lyapti, lekin Toshkent viloyatida Dorin aka 4 ta tumanimizda o'tkazyapmiz. Sabab Toshkent viloyati juda kengligini va yaqinligini inobatga olib, imkoniyatlar cheksizligini mikrofonlarni yo'q bo'lsa. Nimaga bilasizmi o'zi bunaqa viloyati yo'q. Bu Toshkent viloyatida nafaqat 3 million aholisi bor. Toshkent viloyatida 7 ta shahar bor. Qaysi viloyatda aytin 7 ta shahar bor? To'g'ri. Hech qaysi viloyatda. Toshkent viloyatida 7 ta shahar, 15 ta tumanimiz bor. 12 ta 22 ta hududimiz bor. Men o'ylaymanki, bunaqa shaharlar yo'q va qaysi birisi Bekobod, mana Olmaliqlarda qaraydigan bo'lsangiz, katta-katta yirik zavodlarimiz bor, Angrenda bor. Hammasi juda rivojlangan shaharlar va eng asosiy salohiyati katta. O'zi umuman Toshkent viloyati juda ham salohiyati katta viloyat hisoblanadi. Nafaqat bu bu yerda ishlab chiqarishdan, men o'ylaymanki, shu eng asosiy katta bizani salohiyatimiz bu yerda ishlaydigan insonlarimiz deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat. Hozir bir narsa esimga tushib ketdi, men ham yoshligim haqida aytib o'taman endi ozgina. Vaqtida men ham Navoiy shahrini bilsalar kerak, Navoiy shahrida tug'ilib katta bo'lganman. Yoshligimizda katta bo'lgan paytimizda o'tish davri bo'ldi. Mana biz ham bugungi kunda yangi O'zbekistonga o'tish davrida turibmiz sizlar bilan. O'tish davrida bo'lgan paytimizda bilasiz, mustaqillikdan keyin o'sha katta bo'lganmiz o'sha vaqtda. Maktab bitirgandan keyin men ham 2 yil institutga kira olmaganman. Mana shu yerda o'tirganlar ham men ko'p eshitaman. 2 yil institutga kira olmaganman, 3 yil institutga kira olmaganman, qanaqa turtkilar bo'ladi. Va o'qishga tayyorgarlik bilan bir vaqtda o'zida kompyuterga qiziqqanman. Oldinlar bilasizlar, mana Pentium degan kompyuterlar yoki bugungi kundagi zamonaviy kompyuterlarimiz bo'lmagan, noutbuk degan tushunchalar bo'lmagan O'zbekistonda. Va IBM degan kompyuter bo'lardi, orqasi nimalik taq-taq uriladigan kompyuterlar bo'lardi. Va yangi texnologiya kirib kelishini bilgandim, o'sha Pentium chiqishini. Va O'zbekiston o'sha Navoiydagi barcha zavod fabrikalarining rahbarlariga borib, Toshkentdan o'rganib, butun o'sha zavod fabrikalariga kompyuter topshirganman. Va to'g'risini aytaman, bir yilda butun endi bu yerga sir bo'lmasligi kerak. Juda katta miqdordagi pulga ega bo'lganman-da xullas. Bitta kvartira 2 ming dollar pul turadigan paytda Husaniki 180 ming dollar pul yiqqan o'sha vaqtda. Ya'ni o'sha paytda 90 ta uy olsa bo'lardi, bitta dom sotib olsa bo'lardi. Yosh bo'laman, 22 yoshda bola paytimda shuncha mablag'ni yiqqanman o'zim. Tinmay izlanishda haqiqatan ham uxlamaganmiz, yig'ardik o'zimiz. O'sha Pentium 1, Pentium 2 chiqdi, keyin Pentium 4 chiqdi deb reklamasini qilardik, rahbarlarga noutbuklarni qo'yib berardik. Mana bunaqa bo'lyapti zamon deydik. Ular bilasizlar, Navoiy ham boy shaharda o'sha vaqtda o'sha Navoiy tog' metal kombinatiga ham o'sha vaqtlarda to'liq kompyuter topshirganman. Semiz zavod, Gres, elektroximiya, Navoizavod juda zavodlar ko'p edi Navoiyda ham, promishlenniy shaharda bilasizlar. Xullas bu qisqacha o'zim haqida gapirdim. Lekin men sizlarga bugun ko'p gapirmoqchi emasdim. Yoshlar kelajagimizni saytiga obuna bo'linglar. Mana hozir yigitlarimiz beradi. U yerda tadbirkorlik faoliyati bo'yicha qanaqa yangiliklar bo'ladigan bo'lsa, to'liq kuzatib borishlaringiz mumkin bo'ladi. Chet elda qanaqa tadbirkorlik sohasini rivojlantirish borasidagi ma'lumotlarni ham to'liq yetkazib boryapmiz. Murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Bugungi kundagi biznes marafonimizda takliflaringiz bormi? E'tirozlaringiz bormi? Yoki qanaqadir o'zlaringizni qiziqtirgan savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, agar to'liq botga qoldirishlaringiz mumkin bo'ladi. Bizda murojaat bor, bot bor, Telegram kanal orqali to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Bunga chorlab qolaman va sizlarni shu mayli hozir bitta rivoyat ham aytib beray. Husan aka ruxsat bering, o'zi ko'p gapirmoqchi emasdim. Mana hozir sizlarni gaplaringizdan kelib chiqib, mentorlarimiz gaplaridan kelib chiqib, nima qilsak Olmaliq butun O'zbekistonga nomer adin bo'lib yoki butun o'sha dunyo taniydigan marraga yetkazish mumkin. Savol. Mana shu zalni misol tariqasida olamiz. Shu zal to'yla nima bo'lsa, bizaga xudo bersa, nima shu to'yla bo'lsa shu zal. O'sha vaqtda shunaqa natijaga erishishimiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Marhamat.
Mikrofon var mı? Mikrofon bilan ta'minlasak. Qisqa aytavering, qisqa. Marhamat. Nima? Tilla zavod bormi? Bu yoqda. Ammo bu uchun nima qilish kerak? Olmaloq, olmaloq. Ha, marhamat. Mis, tilla hamma shu yerda-yu. Yoqira. Gapiraver. Aha. Buning uchun nima qilishimiz kerak deganda men tillomi, so'mmi, valyutami, olmosmi, nima bo'lsa, to'ylan shu zal to'yla bo'lsa. Biz dunyoga tanitishimiz kerakmi? Savolingiz shunaqamidi? Shunaqa. Bizaga buning uchun tanitish emas, rivojlantirib ko'rsatish kerak, namuna sifatida. Bizga boylik ham kerak emas, ya'ni tillo ham kerak emas, pul ham kerak emas. Bizga Hasan akamga, Husan akamga o'xshagan odamlar kerak va ularni ko'paytiradigan zavod qurishimiz kerak biz. Rahmat, bo'ldi, rahmat. Birdaniga urdilar joyiga. Haqiqatan ham bizaga ilmli yoshlar bilan to'la bo'lgan, chanqoq yoshlar bilan teran fikrlaydigan, shijoatli yoshlarimiz kerak bugungi kunda. Biza bular bilan har qanday buzal to'la tillo bo'lsin, oltin bo'lsin, olmos bo'lsin, lekin bularni aql bilan ishlata olmasak bizga maraga erisha olmaymiz. Biz natijaga erisha olmaymiz. Va xalq donishmandlari aytganidek, eng katta boylik bu aql, zakovat va ilm. Eng katta meros bu yaxshi tarbiya. Eng katta qashshoqlik, eng yomon qashshoqlik bu bilimsizlikdir deydi. Shuning uchun men sizlarni hammalaringizni bilimga chorlab qolaman. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat xayrli aka. Hammalarga rahmat. Xo'p, hozir ijozat bersangiz, menga bitta qiziq 20 yoshgacha bo'lganlar qo'l ko'taringlar. Aynan-a, qolganlar 20 yoshdan baland, ha? Zor. Buni sizga so'ramadim. Ruxsat bersangizlar, men bugun sizlarga istalgan savolingizni bersangizlar, mana o'zim o'g'limga ilingan narsani, jiyanimizga, shogirdiga ilingan narsani bajonidil beramiz. O'zi Ulug'bekka chiqqan desam, yo'q qildi. Ba'zida endi adasi qilib bersa hamma narsa bo'ladi deydi-yu, lekin adasi men ko'p insonlarni bilaman-da, vaqtida bizani dadamiz ingliz tiliga qiziqsak, ingliz tiliga repetitorga pul berganlar, boshqa narsaga qiziqsak, ya'ni qanaqadir robobga, boshqa hamma sharoitlarni yaratganlar. Tog'amning o'g'illari o'qishga qiziqmasdi, lekin tog'amiz ham yaxshi pul topardi. Mana senga ham 5 dollardan beraman deb repetitorga qo'ysalar ham, repetitorga borib, uxlab, keyin aylanib yoki repetitorga ketdim deb bormasdan yurardi. Shuning uchun insonni o'ziga bog'liq ekan. Men buni bejizga aytmayapman. Maktab 9-sinfni bitirganda dada litseylarimiz zo'r emas deb eshitdim. Xo'p desangiz, men chet elga o'qishga jo'nating. Kontraktimni to'lab bersangiz bo'ldi, qolganini o'zim ishlab topaman deb nima qurardi. 9-sinf bitirgandan keyin Dubayga bordik. Og'aynlarim bor, javobsa 12-da yashaydi deb. Shu zo'rda kollej litseylariga, ya'ni maktablarga imtihon applicationni pulini to'lab 30 dollar, 40 dollar, 50 dollar pulini to'lab imtihon topshirdi. Bali yetmadi. Ko'rdingmi o'g'lim, dedim, agar baling yetganda ham shu o'g'lim xohlayapti-ku deb o'zimdan orttirib bo'lsa ham yo'l kirang, kontraktini to'lashim kerak edi. Bu yo'q, endi universitetga ham menga qolsa chet elga baling yetmasin-u, o'zimizda arzonroq 30 million so'mga Westminsterda bo'lsa ham o'qigan deganimda ozgina challenge bo'lib, keyin ingliz tilini yaxshi o'rganib, matematikani yaxshi o'rganib o'sha Dubayga, boshqa joyga harakat qilib, Umid aka Ishmuhammedov keyin sababchi bo'ldi. Nima qilasiz Dubayda? Husan aka, Dubayga kontrakt puliga Angliyani yaxshi universitetlarda o'qisa bo'ladi. Greenwich universitetida o'qiy oladi. Agar mana bu balli bor bo'lsa deb, o'zini aqli bilan, harakati bilan ballarni yig'ib, xudo xolasa mana 3 yil bo'ldi Greenwich universitetida o'qishga kirdi. Hozir o'qiyapti. Kattalik demasanglar, biroz tanishtirishga so'z beraman-da Ulug'bekka. Chunki men haliga ko'ryapman, kelajak onlayn bilimda ekan. Lazza kam etuvdilar. Supergiga internet to'lasangiz, plisos bo'ladi, boshqa narsaga internet to'lasangiz, mana biznes bo'ladi. Hozir eng boy bo'lish yo'li katta bino bo'lishi shart emas ekanda. Yaxshi bilimingiz bo'lsa, Shahzodbekka o'xshab, bilga o'xshab, yobizga o'xshab, internetga qo'yib zo'r pul ishlash mumkin. Manda videonisi bor edi-yu, o'g'lim, men biznes qilishni bilaman, aytini tushunmayman. Angliyada kelding, если тебе достался лимон, сделай из него лимонад. Manda g'oyam bor, men shuni, sen 2 yil institutda nima o'qiyapsan bilmayman, men shuni amalga qo'llagin dedik. Hozir 1 yildan beri yozib, 1 hafta bo'ldi, launch qildik. eduon.uz, education online so'zidan eduon.uz degan loyihani boshidan oxirigacha o'zi mana startup qilib boshladi. Men bir qisqacha so'zi Ulug'bekka bersam-da tanishsiz. Keyin savolingiz bo'lsa, istalgan insonga savol berib nima qilasiz? Marhamat. Barakka barmadek. Assalomu alaykum, hurmatli hammaga.
Hamilan ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Va ustozlarimizga birinchi o'rinda mana hozir boshlab beryaptilar o'g'lim farzandim deb. Birinchi o'rinda mana Shohid opa ham aytdilar. Men o'zimni farzandligimdan, kelinligimdan, ota-ona onaligimdan faxrlanaman dedi. Biz ham birinchi o'rinda shunda ustozlarni ko'plab hurmat qilib, ko'plab bilim olgan odamlarni farzandligimizdan faxrlanamiz albatta. Iloyim. Rahmat. Iloyim shularga o'xshab yuringlar. Birinchi o'rinda ota-ona o'z farzandiga eng zo'rini, eng yaxshisini ulashishga harakat qilar ekan. Boriga shukr. Ikkinchisi ustoz otangday ulug' deyishadi. Men yana nimaga faxrlanaman? Yoshligimdan ota-onamizga shunday imkoniyatlar berishgan, yaxshi odamlarni oldida yurib, yaxshi bilimlarni olishga, qo'llab-quvvatlashga, hattoki kerak bo'lsa aytayotganlardek, yoshligimizdan Future Leaders Club ochgan edi. U ham bilim markazi yoshlarni shunday tadbirkorlardan, boshqa ilmli insonlardan bilim olishga berilgan markaz edi. Mana kerak bo'lsa Lazzat akamlardan, Zafar akalardan, Hikmat akalardan bilim olishga imkoniyatimiz bo'lgan. Lekin u paytlar M-faktor bo'lmas edi. Hozirda mana ko'ryapman, alhamdulillah Xudoga shukr, mana aytayotganlar 150 mingta auditoriya, kerak bo'lsa oyida 600 mingdan ko'proq inson shu bilimlarni, shu ustozlardan bilim olishga imkoniyat yaralayotganiga O'zbekistonda juda ham xursandmiz. Hattoki men kerak bo'lsa hozir odamlar aytib o'tganlardek Angliyada o'qiyotganimda salgina uyog'i millatiga yoki boshqa dunyo qarashiga kirishib ketayotgan paytam M-faktorlarni kerak bo'lsak orasida yoqib ko'rib ustozlarni, boshqasini, bilimlarini, dunyo qarash va eng muhimi qadriyatni ushlab qolishga shu juda ham katta hissa qo'shardi. Bu yoqqa mana kerak bo'lsa aytmoqchimanki uyoqlarda ham bir ko'rganmiz. Ko'p insonlar pastdan chiqib katta muvaffaqiyatlarga erishishadi va bu juda ham zo'r. Mana hattoki kerak bo'lsa Shahzodbek ham aytdilar, yoshdan investorlarni topib, boshqa ota-onalar ham boshqa imkoniyat bera olmasa ham o'zlari qidirib topishgan. Lekinda hattoki men o'zimni situatsiyamda nimani ko'raman? Noldan boshlashdan ko'ra bizning oilada ham aytishadi, estafetani davom ettirish degan narsa bor. Shuncha berilgan resursni olib faqat ushlab qolish emas, yoki buni ishlatish emas, uni ko'paytira olish undan-da muhimroq deb. O'shanga xudo xolasa shu ustozlarimizga, ota-onalarimizga o'xshab, bu yoqqa ham ko'proq ilm ulashishga harakat qilsak, hattoki mana aytib o'tayotganlar Edon loyihasi, bu M-faktor ham bir farzandi. Bu undan ham ko'proq yoshlarga, auditoriyaga, yurtimizga bilim ulashishga hissa qo'shmoqchi bo'lgan bir loyihamiz. Xudo xolasa kerak bo'lsa, Lazzat akamni aytayotganlardek IT loyihalari ham hozir o'rganish kerak bo'lgan imkoniyat juda ham ko'p. YouTube'dan tashqari Edon platformamizda hozir mana qaradim. Yaqindagina IT-ga tegishli HTML, kerak bo'lsa boshqa dasturlashga tekin kurslarni ham yuklashyapti. Shundan ham juda ham xursand bo'lganman. Hammaga tilab qolardim shunaqa kurslarni, shunaqa ustozlarni ko'proq ko'rib, yurtimizga ko'proq hissa qo'shishimiz ham. Rahmat. Rahmat Ulug'bek. Menimcha Husan aka bu yerda yoshlar kutib qolishdi. Savol bilan yuzlanaman degan yoshlar bo'lsa marhamat, minbar tayyor. Kimda savollar bor spikerimizga? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli shahrimiz mehmonlari. Men Burxonov Saidazam, Burxonov qand olat biznes oilaviy korxonasining rahbariman. Oilaviy biznesimiz bor. O'zim avlod 21 biznes maktabida ishlarni tizimlashtirish bo'yicha o'qiyman hozirda. Savol berishdan oldin o'z savolim Husan aka sizga. Savol berishdan oldin bir narsani o'zimni bir yaqinda shahrimizda o'tkazgan kichik tajribamni aytib o'tmoqchi edim. Savolim o'zi savdo skript haqida bo'ladi. Savdo skriptini o'rganish jarayonida bizada ishonch, idea bor, Baraka Mebel, Technopark, Impuls, Akfa Imzo kabi o'sha savdo nuqtalariga kirib, savdo nuqtasidagi sotuvchiga quyidagicha savol berdim. Sizlarda bitta o'sha Hasan aka bilan siz bitta gapingiz bor. Bo'l deysizlar-ku, hali og'riqli nuqtasini. O'sha og'riqli nuqtasini aniq qilib aytdim. Ya'ni men o'zimni ayolimga tug'ilgan kuniga sovg'a bermoqchiman, nima taklif qilasiz dedim. Va bundan o'sha agar ularda sotuv skripti tuzilgan bo'lsa, sotuv skriptida faktlar qanaqa berilyapti va emotsiyalar qanaqa berilyapti, shuni o'rganmoqchi edim. Bunda
faqatgina imzo savdo nuqtasida ko'rdim, savdo skriptida emotsiyani va faktni berganini. Boshqa hech qaysida emotsiyani ham faktni ham 0 desek bo'lmaydi-yu, bir 10% bera olishyapti xolos. Va savolim shundayki, lekin bularni hammasini bitta umumiy jihati borki, hammasi kreditga, ya'ni bo'lib to'lashga berishadi mahsulotni va yana bitta umumiy jihati hammasining narxi qimmat. Qimmat narxga bo'lib to'lashga berishadi. Endi savolim ishlarni tizimlashtirmasdan, savdo skriptlarini tuzib chiqmasdan turib, narxlarni qimmat qilib, o'sha bo'lib berishga insonlarga berib, bu o'sib borayotgan bozorda yana qancha vaqt yashash mumkin? Rahmat savolingiz uchun. Endi savdo skript deganda ikki xil narsani inobatga olaylik. Birinchisi, agar biznesingiz kichkina bo'lsa, ya'ni ko'pchilik o'zi tadbirkorlikdan boshlaydi. Biznesingiz kichkina bo'lsa, o'zingiz har kun ishlasangiz, savdo skripti shakllantirib borasiz o'zingiz. Ya'ni klientdan bugun bittasi bilan bitta muomala qilasiz. Qaraysizki, qaysi shu muomalangiz shu insonga manfaat to'g'ri keldi. Ertasi kun boshqasiga qilsangiz, bunga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni metodan prob va ashibik ko'pchilik, ya'ni bozorda muomala qilib nima qiladi. Endi kattaroq korxonalarda, mana Lazzakamlarda call center bor, ularda skript bo'lish kerak. Assalomu alaykum. Masalan, Karzinkani nomeriga tushgan bo'lsa, Karzinka eshitadi, palonchi eshitadi. Har bitta standartni beriladigan nimalar bor. Yoki masalan, shu Karzinkada, Olmaliqda bo'lsa ham, boshqa joyda bo'lsa ham, kassira aytiladigan gaplar savdo skripti. O'shaning uchun agar katta korxonalar bo'lsa, to'g'ri, assalomu alaykum, xolam yaxshimi, tog'im yaxshimi deydigan narsa balkim kerak emasdir. Lekin kichkina narsada, ya'ni kichkina biznes bo'lsa, samimiylik, muomala, klientni zadachasini bilib, uni faqat shablon bilan ishlash ham ba'zida shart emas deb o'ylaymanda. Men masalan, hozir ham Infactorda ishlasak, o'zimizni nimalarimiz bor. Qimmat produktimiz bor. Masalan, executive degan produktimiz bor. 60 ta odam biz Maldiv orollariga borib, bir haftalik trening ham dam olish qilib keldik. U qimmat produkt. Bir haftalik treningga boradigan tadbirkor 5-6 ming dollar pulini ketkazadi. Men bir gaplashaman, kimgadir bunaqa metodologiya, kimgadir bu metodologiya, lekin bilamanki, qaysi skriptlarim ishlaydi. 60 ta odam bilan gaplashgan bo'lsam yoki 70 ta odam bilan gaplashgan bo'lsam, 60 tasiga men bemalol prodavat, ya'ni sota olaman. Bu insonni tajribasi bilan keladi. Ikkinchisi, endi nimasi katta standart nimalar bo'lsa, skript bo'yicha balkim Lazzakam mendan yaxshiroq javob beradilar. Men bu bo'yicha zo'r ekspert emasman. Ikkinchisi, qanchalik kreditli variant muhim yo boshqa muhim, har bitta biznesi o'zining modeli bor. Ya'ni bo'lib to'lovchilarni o'zining xaridori bor, u ularga mo'ljallangan. Ya'ni siz sal qimmatroq, masalan, bilmayman, nima sotishadi odatda, o'sha kreditga sotadigan mebelmi? Umumiy mebel bilan bitovoy texnika. Bo'ldi, bitovoy texnika. Masalan, kimgadir televizor kerak. Borasiz, zo'r televizor yoqtida, lekin u televizor bahosi 500 dollar. 500 dollaringiz 5 million so'm. 5 million so'm o'zi 1-2 million oylikka ishlaydigan odam uchun 5 millionni birdaniga topish qiyin. Lekin yo'q, bo'ldi, oyiga 500 ming so'mdan to'laysiz. To'g'ri, 5 million bittada olsangiz 5 million, lekin bo'lib to'lasangiz balkim 6 million yo 7 million yo qanchagadir aylanadi. Mana bunaqa transh deb beradi odatda, men bilgan o'shanaqa variantga bo'lib beradiganlar. Ya'ni kimgadir gap yo'q, men 500 mingdan to'lab berib, zato o'sha 500 dollarlik televizorlik bo'laman yo ota-onamga hadya qilaman, boshqa qilaman deydigan ma'noda, bu uni bo'li, bu unga rozi bo'lib keladi. Ikkinchi masala, 3 ta shunaqa do'kon bo'lsa, ichidan eng qaysi birini muomalasi yoqdi, qaysi birini narxi bo'lib to'laganda nechi pul vigidniroq chiqdi, unga e'tibor qiladi klient. Ya'ni bunga bozor bormi? Hali beri bo'ladi, chunki odamlarimizda daromad topish nimasi hali katta emas. Ya'ni pul topish imkoniyati Lazzakamga o'xshab hamma 15 ming dollar topmaydi oyiga. 2 million, 3 million, 4 million, 5 million oladigan odamlarga bo'lib olish ki bo'lgan ehtiyoj bor. Bu bozor mana nazarimda hali ancha kamida 5-10 yil rivojlanib borsa kerak, kamida, bo'lmasa undan ko'p ham rivojlanib boradi, chunki odamlar bugun bitta yaxshi narsani xohlasa, yaxshilikka tez ko'nikadi inson. Keyin 500 dollarlik televizor ko'ziga yoqmay qoladi. Undan ham yaxshiroqni olgisi kelib qoladi. Yoki yaxshi mebel olgisi kelib qoladi, yoki yaxshi, bilmayman, mashina olgisi kelib qoladi, kvartira olgisi keladi. Bu narsaga insonlarda ehtiyoj bor. Buni o'sha logikasi, ketma-ketligini bilish kerak. Faqat o'tda endi azgina halol harom nuqtai nazardan foiz emas, variantga berishi halol yo'llari bor. O'shani modelini qo'ygan odamda bu yoqda ham baraka bo'ladi, oxiratda ham baraka bo'ladi. Mana shu modelni inobatga olinsa yaxshi bo'ladi. Bu mening shaxsiy fikrim.
Rahmat. Javob uchun rahmat. Qo'shimcha aytaman, shu anaqa skriptlar bo'yicha. Ashanda 450 ta anaqa bor. Komiks bor. Magazinchi o'zini qanday tutish kerak? Mana keldi, qanday qilib salom beradi, qanday qilib xayr aytadi, qanday qilib zdacha beradi, qayoqqa qaraydi, qachon ko'zga qaraydi, qachon kassaga qaraydi, qanday qilib paket qiladi va hokazo hamma narsalar 450 ta slaydda qilingan va o'qitiladi. Sotishda ikki xil bo'ladi: ko'p va arzon, kam va qimmat. Ko'p va arzon mashtablash uchun skript qilish kerak. Har bir odamni o'qitib naqa armiyada bada bordi, ustav bor armiyada, partizanskiy otryadda yo'q. Lekin armiya har doim tutib chiqadi. Hammasi yozilgan. Qanday qilib turadi, qanday pastga zapatqa necha sekundda tishini yuvadi, necha sekundda ovqatlanadi. Mana shu armiyalar yutib chiqadi. Endi bu mashtab biznesda qilmoqchi bo'lsalaring, bu skript bo'yiladi. Ikkinchi tur biznes bu qimmat sotish. YouTube'da bor qimmat sotish san'ati degan 4 soatlik kursim bepul qilingan. Qanday qilib, masalan, ayollarda sumkasi 15 ming dollarga sotiladi. Nimaga Fendi futbolka 500 dollar turadi-de, a biz o'zbeklar nimaga 50 dollarga sota olmaymiz? Nimaga 1000 dollarga shimlar sotiladi? Qaytdi ichida nima bir sehri bor degan treningda qilinganman. O'tda qimmat sotish san'atida sizlar taassurot berishlaring kerak. Skriptda unaqa narsa yo'q, lekin butikovoy biznes bo'lsa, mana otellarda ham sitivoy otel bor, o'tda skript. Butikovoy otel bor. O'tda qimmat sotasizlar, chunki taassurot berasizlar. Odamlar taassurot uchun juda katta-katta pul sarflaydi. Ancha-ancha qimmat. O'tda o'sha sebestoymiz degan narsa bo'lmaydi. Shu bu yerda o'sha xodimlar nima uchun shu bilan shug'ullanayotganini degan savolga javob berish kerak. Ana bitta ko'p narsa aytaman. Rus tilida люди, которые знают как, всегда будут работать на людей, которые знают зачем и почему. Qanday qilib degan bilgan odamlar nima uchun tushunadiganlarga har doim ishlaydi. Qanday qilib nima? Buxgalter, yurist, sotuvchi, zakupchik, programmist bular bir bitta masalani yechadi. Lekin nima uchun degan savolga tushunadigan odam bularni jamlashtirib, birlashtiradi, bularga ma'no beradi. Butikovoy biznesda ma'no katta-katta bir o'rinli bor. Oddiy xodim ham nimaga shu narsani sotyapti, qanaqa qadriyat qilinyapti degan bir chuqur tushunchaga ega bo'lsa, taassurotlarni keyin berasizlar. O'tda o'sha aroma marketing, qanaqa zapah, qayerda televizor turadi, qanaqa musiqa ketadi, kolonkalar ham musiqadan уже qo'yiladi, 1-2 ming dollarlik ham baza yoki qimmat anaqa high-end musiqalar qo'yiladi. Bular hammasi taassurot berib, odam o'shanda ancha-ancha qimmat narsa oladi. Nimaga? Ko'p ishlaydigan odam nima ko'p ishlaydi? Pulni sarflash uchun. Bu anaqa qimmat narsa ham ketmayapti degan en anaqa ahmoq bahona. Qimmat sotilganda Shveytsariyani 4 soat bozori oladi, 95% pulini oladi. Xitoy ko'p chiqazadi. Lekin asosiy pul Shveytsariyaning soatlarida turadi. Xuddi shunaqa mashina ham odam pul ishlaydi, qimmat mashina olgisi keladi, qimmat gostinitsada turadi, qimmat narsani olgisi keladi. Mana hozir bizlar tadbirkorlar rivojlanyapti, ko'ringlar ko'chada, qimmat mashinalar ko'p, uylar qurilyapti. Qayerda pul aylanyapti? O'sha yerda taassurot berishda bizanikilar o'rganish kerak. Avvalambor marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mening ismim Kamronbek, yoshim 19 da. Savolim Shahzod akaga, men o'quv markazi ochyapman hozir. O'sha o'quv markazida kelajakda yiqilmasligim uchun, qoqilmasligim uchun asosan nimalarga e'tibor berishim kerak? Savolim shunday iborat. Rahmat savolingiz uchun. Oldin ishlaganmiz o'quv markazida? Yo'q, o'qiganman faqat. Matematika, fizika yo'nalishi bo'yicha o'qib, bir yarim yil davomida tayyorlanganman. Endi chekaroq joyda ochyapman bu narsani, chunki chekaroq joydagilar bu yoqqa kelishga sharoiti bo'lmaydi i yana ular kam ta'minlanganlarda o'qishga ham sharoiti bo'lmaydi, ularga ham shunaqa qilib ochyapman chekaroq joyda hozir. Shunga endi biznes boshlashda eng muhim narsa bu tajribada. Tajribangiz bo'lsa, shuncha ishingiz oldinroq yuradi, chunki kam xato qilasiz. Endi siz o'quv markazi ochganmisiz yoki ochmoqchimisiz? Ochmoqchiman endi. Ochmoqchi bo'lsangiz, mani maslahatim, ozgincha vaqt bo'lsa ham qaysidir o'quv markazida siz ishlab, o'sha yerda o'rganing. Chunki
qaysidir o'quv markazi misol uchun agar bizda kelib ishlaydigan bo'lsangiz misol uchun bizni 3 yildan beri ishlayapmiz edik. 3 yil davomida qaysidir xatolar qildik va biznesda har bir qilingan xatoni narxi bo'ladi. Siz o'sha xatolarni va yechimlarini kak ana tajriba sifatida bizdan olasiz. Shunda siz u xatolarni qilmaysiz. Tushundingizmi? Ularga kak sizga qimmatga tushmaydi u xatolar. Agar hozir siz hech qat ishlamasdan turib uni o'zim o'rganaman, o'zim qilaman desangiz agar ko'p xato qilasiz va o'sha xato sizga qimmatga tushishi mumkin. Shuning uchun mening birinchi maslahatim o'sha tajriba orttiring. Tajriba orttirganingizdan keyin oching. Yo, baribir ham ochaman desangiz agar misol uchun infaktor bor, boshqa biznes kurslar bor, masalan, treninglar bor. O'sha treninglarda qatnashganingiz menimcha sizga ma'qulroq bo'ladi. Rahmat katta. Shahzod, men qo'shmoqchi edim. Assalomu alaykum. Mening ham o'quv markazim bor. Men tajribasiz ochganman. Abi, iltimos, sal mikrofonni yaqinroq ayting, eshitilmaydi. Men tajribasiz ochganman. Juda ham ko'p xatolar qildik. Birinchi qilgan xatoim bu noto'g'ri administrator tanlab qo'yganimda. Siz shunaqa odam topingki, birinchidan mas'uliyatli inson bo'lsin. O'sha 9 da kelib, 6 da ketadigan bo'lsin. Va siz unga nimalar qilishlarini hammasini yozib bering. Bizda bunaqa bo'lmadi. Vaqtida qo'ng'iroqlarga javob bermadi. Vaqtida klientlarni yaxshi kutib olmadi. Iloji bo'lsa ko'proq ayol kishi, ya'ni qizlarni olganingiz yaxshi. Qizlar baram kulib turadi, hammani ko'ynini olishi bilan. Yaqinda shift yana o'quv markazi ochgandim. Men erkak kishini administrator va menejerlikka oldim va juda ham katta xato qildim. Men 5000 dollarga yaqin SMMga pul tikdim. Juda ham ko'p odam keldi. Lekin aytganimdek, erkak kishi bo'lgandan keyin ularga unaqa yaxshi muomala qila olmaganini hisobiga men juda ham ko'p klientni yo'qotdim. Birinchi eng katta xato bu administrator, ikkinchisi sifat. Sifatga juda ham eng alohida boshqa anaqaga qarating. Sifat o'qituvchilaringiz zo'r bo'lsa, o'zi odam kelaveradi. Sarafanni radio bo'ldi. O'zi bu xatolardan o'zi bittasini aytotdilar, o'zi juda ham ko'p deb unaqa xatolar. Juda ham anu izmenkalari ko'p. Agar avlod 21 ko'rsangiz agar o'sha YouTube kanali bor. O'quv markazi ochishini kengaytirish degan 2 soatlik tadbir bordi. O'sha yerda boshidan oxirigacha anunda tadbirda aytganman aynan shu o'quv markaz masalasi bo'yicha. O'shani ham ko'ring, u yerda ko'p narsani aytganman. O'sha to'xtamas bo'ladi. Men ham qo'shimcha qilsam maylimi? Mana zo'r gap bo'ldi. Men sizni o'rdingizda bo'lsam, hozir necha kirdingiz? 19. 19 ha, mana meni o'g'lim ham siz tengilikda adabam biznes qilayman, biznes qilayman, biznes qilaydiganda men aytamanki, bolam nima biznes qilmoqchi bo'lsang, o'sha biznesga bor yarim yilmi, bir yilmi shogird tush. Birinchidan mayoni bilishga imkoning bo'ladi. Ikkinchidan sen riskovat qilmaysan. Arenda, remont, kompyuter, stol, stul, xodimlarga pul tushsa tushmasa oylik berishingiz kerak. Bu muammo, bu muammo, bu muammo, muammo ko'p. Shuning eng zo'r yo'li o'sha qaysidir o'quv markazga shogird tushing. Yarim yilmi, bir yilmi o'qituvchi bo'ling. Bepulga bo'lsa ham kiring. Mana bu shogirdlarimiz yuribdi, ko'p bepulga kirganda bizaga. Infaktorga kirib, mana shu maktabini olib, nimaga bepulga kiradi ular? Chunki odamlar pul to'lab keladi-yu treningga. Bular bepulga eshitadi Hasan akadan, Husan akadan. Keyin ichidan biladi, odamlar bilan qanaqa muomala qilish kerak, katta odamlar bilan qanaqa muomala qilish kerak, klientlar bilan vaqtida puli qanaqa, arendasi qanaqa, nalogi qanaqa, shu nuanslarni o'rganishga imkoniyatingiz bo'ladi. Hozir juda ko'p yoshlarimiz shu o'quv markaz ochishga ehtiyoji bor ekan. Hozir bitta o'quv markaz ochishga taxminan necha pul ketishi mumkin bu yerda? Olmaloqdami? Agar joiz, men o'zim ochayapman, 20 millionga yaqin ketyapti. Arendaga olayman. Arendaga olasiz. Necha pul to'laysiz arendaga? Arenda puli g'itta 5 million bo'lsa kerak. 5 million, o'zi 500 dollar. Remont qilishingiz kerakmi yo normal? Yo'q, maktabda ochayapman. Bo'ldi, maktabda ochyapsiz, 500 dollar nimangiz bor, yana xodim olasiz, rasxod ketadi. Hozir o'shani muammosi bitta sizda emasligini tushunganimiz uchun 1 yil oldin biz ham mana infaktor daromadi faqat joy o'quvdan pul topardik, qolgani bepulga qilamizda mana bu narsalarni. O'sha pul kelish to'xtadi-da karantinda. Rasxod garantirini, arenda boshqa. Shuni bilganligimiz uchun aytdimki, onlayndan bo'lsa ham pul ishlasak zo'r bo'lardik. Men o'zimcha onlayn platforma qilishga harakat qildim. Bular boshqacha Cambridge'dagilar, PDP'dagilar hamma o'zicha o'zini platformasini qilishga harakat qildi. Men Ukraina, Rossiyada kurslar ham sotib oldim 1.5 ming yevroga, 1 ming yevroga, yana 500 dollarga shuni bilimini o'rganish uchun. Keyin ko'rdimki, rossiyskiy platformalar bor ekan yoki chet ellik Udemy, Coursera degan platformalar bor ekan, o'zbekcha platforma yo'q ekan. Men aytdim, bu yerda rus tilini biladiganlar qo'l ko'taringlar. Oh, qoyil. Ingliz tilini biladiganlar qo'l ko'taringlar. Mana, demak ingliz tilini biladiganlar kam ekan rus tilini. Men kecha boshqa viloyatlarda savol bersam 20% auditoriyasiga o'z rus tilini bilar ekan. Boshqa viloyatlarda-da mana kecha Jizzaxda bo'lib edik.
bu nima ekan, bu muammo ekan. Shuning uchun keyin Ulug'bek kelganda Ulug'bek, "Если тебе достался Лимон, сделай из него кепти, o'zbekcha platforma qilaylik. Istalgan o'quv markazi ochaman degan yoshlar bor-ku. Mana hozir 20 million yoki $500 oyiga xarajatsiz bitta kompyuter, Wi-Fi'ingiz bo'lsa, mana menimcha bular hozir IT markaz qilib bersinlar. Bepulga Wi-Fi ham bor, bepulga sharoit ham bor, kamera, pamera, texnikasini ham qilib beradilar-da. O'sha yerda o'zingizlarning o'quv kurslarini olib, yozib, bepulga qo'yib, klient yig'ib, ya'ni auditoriyani o'zingizlarga o'rgatib, keyin prosmotringlar nimalar ko'p bo'lgandan keyin xohlagan kursingiz 50 mingga, xohlagan kursingiz 100 mingga, xohlagan kursingiz 500 mingga yoki mana sharoiti qiyin bo'lgan oilalar agar siz arenda bo'lsangiz, xohlasangiz, xohlamasangiz 3-400 ming bo'lsa ham pul qo'yishingiz kerak-da. O'qituvchiga oylik berishingiz kerak, arenda nalog. Platformaga qo'ysangiz, xohlasangiz bepulga qo'yasiz klient o'rgatish uchun. Chunki siz faqat internet bilan kompyuterga ishlatyapsiz. Xohlasangiz keyin yaxshi ketsa, odamlar sizga like, prosmotr, reytingingiz zo'r bo'lsa, keyin o'zingiz baho qo'yaverasiz. Pul yaxshi kelib tursa, kalla zo'r ishlayveradi, yana o'quv kursi yozasiz deydigan narsa qildik. Mutlaqo bepul. Kim o'quv sohasiga kiraman desa, www.edon.uz 3w.edon.uz ga kiringlar. O'zingizlarni speaker sifatida ro'yxatdan o'tib ko'ringlar, tinglovchi sifatida. Oson qilib qo'ydik. Ro'yxatdan o'tinglar, qo'yinglar, sotib ko'ringlar. Mana YouTube'da zo'rligi ko'proq odam ko'radi. Bu yerda lekin siz pulga mehnat qilgan narsangiz tarqalib ketmasligini xohlaysiz. Bugun ertalab mana Shahzodbek bilan gaplashdik. Yaxshi o'tgan yil yozuvdim, tarqalib ketib qoldi-da. U mehnati bor-ku, zapis qilishi, boshqasi tarqalib ketib qoldi. Sizlarda bezapasmi, siz qanaqa edi? Biz 2 oy, 3 oyda ochamiz degan platformaga 1 yil vaqtimiz ketdi. Juda mashaqqati, nuansi ko'p ekan. Kecha bu sohani tushungan odamlar $100,000 pulingiz ketdimi, Husan aka dedi. Aslida $100,000lik mehnat ketgan hozir resurs qilindir. Yaxshi, bizda boshqa imkoniyatlarimiz bor uchun keling, men sizga pul to'lamayman dedim programmistlarga. Ularga bepul infaktor xizmatlarini berdim. Ular menga bepul qilib bergan joy bo'ldi, dizaynerlarga, boshqalarga. Shuning uchun fursatdan foydalanib, kim o'quv sohasiga kiraman desa, mutlaqo bepul Edonga kurs qo'yasizlar. Sotsanglargina, ya'ni qaysidir kursi 70% YouTube'ga o'xshab sizlarga ketadi, 30% platformani samarazitsiga, serverlariga, nimalariga, moderatorlariga, IT-shniklarning sadirjanisiga ishlatishadi. Bemalol hamma shu sohaga kirsa bo'ladi. To'g'rimi Ulug'bek? Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Savolim Husan aka edi. Ismim Islom, yoshim 21 da. Hozirda WorldUz Olmaliq filialini direktor bo'lib ishlayman. WorldUz bilsangiz kerak, agar respublika bo'yicha 20 ta filialimiz bor. Hozirda Toshkent viloyati bo'yicha 3 ta, qolgan respublikalarda 17 ta filial. Nima u WorldUz? Asosan O'zbekistondagi o'quvchilari, talabalari chet elga, ya'ni misol o'g'lingizga o'xshab Cambridge'ga, anaqaga jo'natishga. Chet el universitetlariga kirgizib qo'yamiz. Asosan imtihonli bo'ladi yoki imtihonsiz bo'ladi. Qo'shni davlat, SNG davlatlarida. Ana Ilhom akalarni nimasi emasmi, loyihasi emasmi? Yo'q. Xo'p. Boshqasi. O'shani nima deydi? Asosiy bizda ishimiz chet eldagi universitetlarda o'quvchilarni talaba qilib qo'yish. O'sha universitetlarga o'zi aytgan davlatda o'zbekni farzandini chet elga borishga yordam qilasizlar. Ha, konsultatsiya qilib, Cambridge'ga o'qishga kirish xohishi bo'ladi, qanaqa qilib kirish bo'lmaydi. Lekin bizga kelsa, misol hujjatlarni yig'ib kelsa bo'ldi, qolgan ishi Cambridge'ga, Turkiyaga, Yevropa davlatlariga o'zi xohlagan universitetlarga. Savollardan iborat, savol aytsangiz. Savolim shu Olmaliq filiali ochilgandan keyin aynan Olmaliqda shu narsani tanitish qanaqa yo'li bor, shuni bilmoqchi edim-da. Zo'r. Kim televizor ko'radi? Qo'l ko'taringlar bu yerda. Kim Telegram ishlatadi? Qo'l ko'taringlar. Kim Instagram ishlatadi? Qo'l ko'taringlar. TikTok ko'radiganlar bormi? Mana bugungi kunda eng arzon yo'li TikTok, Instagram, Telegram, Facebook ishlatadiganlar bormi? Uzi kam. Bizani yoshdagilar ko'proq Facebook ishlatardik, sizlarni yoshdagilar TikTok, Instagram, Telegram zo'rroq ishlatar ekansizlar. Men buni qattan bildim. Infaktor auditoriyasiga Facebook'ga post qo'ysak, prosmotr kam. TikTok'ga qo'ysak bir kunda, bilmayman, 3-4 kunda 100 necha mingta ham prosmotr bo'lib ketib qoldi bir xil narsalar. Demak, ko'p ekan. Eng zo'r yo'li yoshlar qatta bo'lsa, lovite rybu tam где она водится deydi. Ya'ni sizning klientingiz ko'proq yoshlar va ularning ota-onalari. Lekin baribir yoshlar aytadi-da, bu dada men Angliyaga boray deb tursa, mayli, mashinamni yengillamasam ham shuni jo'natay deyman-da men. Ya'ni sizning klientlaringiz
Şu kakras sizlar tengi bo'lgan yoshlar, ya'ni chet elga ketaman deydi. Chet elga borib o'qirdim deydiganlar bormi? Qo'l ko'taringlar. Aynan, ko'rdinglarmi? Hammasi borgisi keladi. Faqat siz ular bilish kerak, nimaga men siz orqali borishim kerak? Konkurentsiya bormi yo'qmi hali? Olmaliqda hozircha bor. Bor? Bor, bitta bor. Ko'payaveradi. Lekin borib tanlasa nimaga siz orqali borish kerak? Yoki masalan Ulug'bek borishida Angliyaga jo'nating dedilar, Umid aka aytdim, men Angliyada bor jo'natadigan tanishim ham nima ham yo'q desam, yo bizani bolalar bor, hammasi qilib beradi, yo'llarini tushuntiradi, aniqa ketma-ketligi, mana konsultatsiyasi, mana masalan qilib beradi dedi. Demak, siz bularni borishini osonlashtira oladigan muammosiga yechimlarni bepulga qo'ying. Chet elga bormoqchi bo'lganlarga anaqa tavsiya, mana bunaqa tavsiya, anaqa tavsiya. Mabodo o'zingiz qila olmasangiz, yordam kerak bo'lsa bizga murojaat qiling deydigan nuqtai nazardagi postlarni ko'paytirgan bo'lardim. Telegramda harakat qilib ko'rdik. Telegramda uncha bo'lmadi. Balki Instagram yaxshi ishlar. Instagramda ham harakat qilamiz endi. Hozir ko'pchilik Vine ko'radi. Vine taraflama harakat ko'rmoqchi men. Vine anaqalar bo'ladi. Lubay biznes qarashadi-ku. Lubay metod qaysi ishlasa tez-tez qilib ko'ringda. Mana masalan, infaktorni ham bolalarga aytamiz. Bizga chiqib gapirishi bilamiz. Sizlar ba syomkani yo montajni yo sotsiyetlarni bizdan yaxshi bilmaysiz. Tushman bilmayman, TikTokga ham ishlatishni bilmayman. Bolalarim aytdi, "Maylimi siz TikTokingiz yuritsam" dedi. Ha yurid dedim. Mana hamma videolarimni olib kesib TikTokka qo'yapti. Qarasam, he, yurgan ekanman YouTubega deb. TikTokda zo'rroq ekan. To'y TikTokda hali jinni ketdi narsalarni ham ko'rishinglar mumkin. Yoki foydali narsalarni ham ko'rishinglar mumkin. Sizlar potrebitel bo'lmanglar. Sizlar TikTokda, Instagramda beruvchi bo'linglar. I beruvchi bo'lganda ham bolalar nima qiziqtiradi? Chet elga o'qish hammani qiziqtiradi. Iloji bo'lsa grant yutish yo'llarini o'rgating, bepul yutish yo'llarini o'rgating, mana buni qiling, 5 ta maslahat, buni qiling, buni qiling, buni qiling. Mana orqalimi yo Telegramda 5-6 ta kanalda harakat qilib ko'rdim. Nima ishlasa o'shani qiling. Foyda bermadimi? Demak, vichor qo'ying deganda foyda beradiganlarni topib o'ring. Chunki kecha to'g'ri kelgan narsa bugun to'g'ri kelmaydi. Bugun tez o'zgaradi. Telegram, ya'ni banner ham, ko'chadagi reklamalar ham nisbatan qimmatda, masalan 1 million, 2 million, 3 million ishlatasiz, foyda bor yoki yo'q. Balkim ofisingizni joyini bilish uchun yoki ko'zga ko'rinadigan yoshlar yig'iladigan joylarda qo'yishingiz yaxshidir. Lekin targeted qilsa bo'ladi-ku, masalan, TikTokka odatda birinchi o'sha regiondagi nimalarnidir ko'rsatadi. O'sha nima yoshlarga yoqsa, o'shanaqa narsalarni berib test qilib ko'ring. U partizanskiy byudjet bilan bo'ladi, telefon bilan bo'ladi. Balkim sizlar orqali ketgan bolalarning storieslarini beringlar. Mana bording yoki ko'rding, nima qilyapsan, qayerda orqali ketding. Ko'ngil to'ldimi, yoqdimi, yoqmadimi? Chunki birlamchi maqsad sotish emas, birlamchi maqsad odamlarni muammosiga yechim bersangiz, xudo pulini, barakasini berar ekanda. To'g'ri, men shunaqa qilib ko'rgan bo'lardim, yana bilmadim. Qisqacha fikrim shu. Rahmat. Keyingi savol. Marhamat, Doron akam shu yerdaliklardan foydalanib, Doron akamga zo'r bo'ladi, zo'r, zo'r. Ma'qul. Bo'lsa Doron akamga savol. Zo'r. Ama
maxsus kameraga qo'yib beramiz, kerak bo'lsa uni gapiramiz. Shu sababdan sizga boshqa bo'lgan savollaringiz bo'lsa Davron aka, bundan oldingi yoshlar press klubini o'tkazganimizda ham aynan Toshkent viloyati yoshlari tomonidan tadbirkorligini boshlamoqchi bo'lgan kredit bo'yicha muammolari bor hamda yer bo'yicha muammolari bor yoshlar orasida aynan Olmaliq yoshlari ham bor edi. Agar mana shu o'zlarini biznesini boshlash uchun qanaqadir Toshkent viloyati hokimligidan ko'mak yoki yo'riqnomalar berilsa maqsadga muvofiq bo'lardi-da. Marhamat, yoshlardan eshitamiz. Assalomu alaykum. Javlonbek Roziyevman, Toshkent viloyati hokimiga. Taklifimiz bor. Hozir mana o'quv markazidan ko'rdik, hammasi til o'qitadi yoki raqamli iqtisodiyot, IT sohasi. Meniki mahalliy kasblarni o'qitish tizimi bo'yicha men tadbirkor bilan shartnoma tuzaman. Masalan, stanokda ishlash o'rgataman. Stanok ishlab chiqib o'rgatuvchiga boraman. Kasb o'rgatadigan sohalarni rivojlantirmoqchiman. Ularga masalan, stanokga o'quv markazi borib qo'yib bo'lmaydi. Men stanokga bor odam oldiga boraman tadbirkor bilan. Biz o'zimizni maxsus o'quv markazi kiymosida qonuniy bor o'qiydi ham ishlaydi. U o'sha ustoz tarafidan, ya'ni o'rgatuvchi tarafidan o'rgandi, loyiq topildi desa, keyin u sertifikat bilan bir hujjatlashtirib qo'yarmizdi. U keyin xohlagan joyda ishlashi mumkin. Endi bundan buyog'iga hamma narsa IT bo'lib ketishi ham mumkin, lekin mahalliy kasblarimiz ham ko'p-ku. Masalan, 33 milliondan kredit beradi quyonchilik. Lekin quyonchilik qonuniy o'qitadigan joy yo'q. Men quyon o'sha yetishtiradigan joy bilan borib shartnoma tuzaman. O'quvchilar yo menga to'laydi. Men brokers kompaniyasi sifatida men bor u bilan shartnoma qilib ikkalasini birlashtiraman. Menga hozir shu Toshkent viloyatida shuni yangi loyiha sifatida ko'magim 17 ta loyiha ham bor edi. Bittasini amalga oshirdim. Qolganiga moliyaviy imkoniyatim tugadi. Shu zalog qo'ymasdan o'rniga bir nimadir talab qilmasdan ozgina mablag' ajratilsa, kredit sifatida. Men o'quv markaz katta joy kerak emas. Har bir tumanni tashkil qilamizdek, borib tadbirkor amaliy ishlaydi. Boshqa uniqi borib o'quv markazida boraman, tikuvchilikni o'rgatmayman. Tikuv sexi bilan shartnoma tuzaman, o'qiydi, o'rganadi. Baliqchi bilan shartnoma tuzaman, o'qiydi, o'rganadi. Bu O'zbekistonda bitta hozirgi yangi loyiha bo'lib qolishi mumkin. Yaxshi. Nima gapirdi? Menga shu hozir bankka borsangiz, shu qaror bo'yicha baba mulk so'raydi dedi. Mani mulkim yo'q hozir. Menga kredit meni yuridik adres qilib bitta ofis ochaman har bir tumanda yoshlarni kelib murojaatini eshitib kerakli yo'nalishini berishim uchun bu tadbirkor bilan uchrashtiraman. Sertifikatni mendan olishim. Menga ofislar kerak bo'ladi ha. Bitta xona kerak. Xona, keyin ozgina jihoz. Ana bir xona bor. Bizda bitta bankda do'rashlar bitta bosqanmiz, do'rashlar qolgan. Bola. Yangi binolar qurilgan, bitta bank, bitta xonalar beramiz. Xo'sh, oyoq qo'yadiki, o'zi alohida ish kerak. Bo'ladimi? Bo'ladi, bola. Bo'ldi, bank o'sha yerda o'zimga kredit bo'lsa, uni bor, yaqinroqmi? Ha, joyi qarab, men faqat yo'ldaman. Bir yoshlar daftarlariga bo'lmay ishlatadigan bo'lsangiz, u jarayonni to'liq qopla beraman. Aha. Mana hozir kelyapman, masalaga yordam beraman. Mirzayev Otabekman, Toshkent viloyatida tashkil etilgan yoshlar kundaligi loyihasining media koordinatori va shu bilan birgalikda Yangi yo'l shahrida faoliyatini boshlagan 3 oy bo'ldi. New Way Pro SMM reklama agentligi rahbariman. Umuman mana shu Husun akalarni M Factor loyihasidan kelib chiqib bizni tashkil etgandi reklama agentligini. Hozir 11 nafar bola ish bilan ta'minlangan, operatorlar va o'sha o'zimiz alohida copywriterlar bor, dizaynerlar bor va bu loyihani har bir tuman shaharga kerakligini ham ko'rib chiqsak bo'ladi. Xususan mana Olmaliq shahrida ham talab kuchli. Biz joylarni ham ko'rib chiqdik. Agar 5 tadan 6 tadan yosh ish bilan ta'minlasa ham Toshkent viloyatida 130 nafar yosh ish bilan ta'minlanadi mana shu loyihani atrofida. Bizga shu tuman shaharlardagi bo'sh turgan binolar misol shula bo'yicha va faoliyatimizni qo'llab-quvvatlash uchun mana shu tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash markazi tomonidan qandaydir grantlar bo'lsa, ularda qatnashib ko'ramiz loyihamiz bilan. Shu bo'yicha bir taklif bor edi. Bu istiqbolli, hozir mana bir oy bo'ldi, o'quv markazi sifatida ham faoliyatini yo'lga qo'ydik. Ya'ni SMM, SMMchilar tayyorlov o'quv markazi.
Bizda degi o'sha moderatorlar, trenerlar, Jahongir aka Pulatov sertifikatlarini olgan yoshlarimiz bor, ular dars berishadi va undan ortiq katta biznes vakillarini tadbirkorlik faoliyatini SMM'ni olib boradi. Bu Toshkent viloyatining har bir tumaniga, ayniqsa o'sha Bo'ka, Bekobod, og'ir tuman deymiz, Piskent tumani o'sha joylarga ham juda kerak bo'lgan narsa, ham tadbirkorlikni yurg'izishga, ham yoshlarni ish bilan ta'minlashga. Kerak juda mana hozir bo'sh binolar bor, masalan, ruxsatni beramiz, so'rasam bemor beramiz. Nima yordam kerak bo'lsa, hozir tashqari ro'yxatdan ko'rsatib. Rahmat. Assalomu alaykum. Men o'zi tadbirkorman. Tadbirkorlikda shu noldan boshlash, shu yuritish, uni bozorga olib kirishgacha bo'lgan o'sha vaqtga yetarlicha tajribaga egaman deb bilaman o'zimni. Mana bu yerda o'tirgan yoshlar agentligida har bitta xodimni yaxshi tanishadi. Hokimiyatda yoshlar bo'yicha hokim o'rinbosari ham meni yaxshi taniydi. Olmaliqda anchadan beri faoliyat yuritamiz. Hozir sizdan so'ramoqchi bo'lgan narsam, Husan akam boya aytdilar, kerak bo'lsa o'qitishlikka hokimiyat sharoit qilib beradi deydi. O'zi men shu M faktordan ilhomlanib, bundan 2 oycha yaqin 2 oy bo'lib qoldi. M faktordan ilhomlangan holatda o'zimi tajribami hozirgi Olmaliqdagi yoshlarga, biznes boshlamoqchi bo'layotganlarga ulashmoqchi bo'lib yoshlar agentligiga va hokimiyatda o'sha yoshlar bo'yicha hokim o'rinbosariga murojaat qildimda. Menga sharoit qilib beringlar. Men tekinga o'qitaman. Men yetarlicha tajribaga egaman. Ya'ni agar aytishim mumkinda, misol keltiraman, oddiygina bankka borib kredit olmoqchi bo'lib bankka borsa, banker aytadi, zalog olib kelishing kerak, kafil olib kelishing kerak. Bundan ortiq ma'lumotni bera olmaydi. Hokimiyatga borsa, hokimiyat biz senga foizini qanchadir miqdorini to'lab beramiz deydi. Yoshlar agentligiga boradigan bo'lsa, seni ro'yxatga kiritib qo'yamiz deydi. Ungaki bera olmaydiki, kredit chiqqandan keyin falon joydan borib dagovor olasan. Falon pulni, shuncha pulni o'tkazasan, o'tda mana buni qilib olib kelasan. Xullas, har bitta boshi urilishi mumkin bo'lgan tochkalarni biron bir davlat tashkiloti men aniq bilaman, 100% yetkazib aytib bera olmaydi. Tadbirkordan boshqasi aytib bera olmaydi. Shuning uchun o'sha yoshlar o'rinbosaridan, hokim o'rinbosaridan so'rab ko'ray. Men 2 oy oldin o'sha M faktorda Olmaliqdagi bir kichik ko'rinishini qilaylik deb borganimda to'liq qoniqtirilmadi meni. Oxirida aylanib o'rgilib, gap aylanib o'rgilib, o'zing xususiy qila olsang qil degan narsaga tashlab qo'yildi-da. Aytmoqchi bo'lganim, sizlar sharoit qilib beringlar, o'qitamiz. Hozir so'rayapman, sharoit qilib beringlar, o'qitib beraman tadbirkorlar zo'r qilib. Agar qilib bermasalaring, biz bu nima emas u, o'zimiz hozir bu narsada mablag'imiz ozgina yetishmay turibdi. Sayda azamizmi? Gapni davom ettirib olaydi. Agar qilib bermasalaring ham to'xtatib qo'yaman. Husan akamga, Hasan akamga o'xshab biz baribir bu to'g'onni bosib, yengib, yanchib o'tamiz. O'tganimizda lekin bitta narsa aytib qo'ydi. Mana bularga ham bu vaqt pul turadigan insonlar har bittasi qanchadir miqdorda pul to'lab olib kelgansizlar, to'g'rimi? Pul to'lamasdan oldimizga kichkina, o'zi bizga kerak narsa bitta xona, kamera, kompyuter, Wi-Fi. Bo'ldi, jamoam ham bor. Yigitlar SMM bo'yicha, IT bo'yicha, mana o'zim tadbirkorlik ishlarini tizimlashtirish bo'yicha shunaqangi bilimlarni tekinga beramiz deb turganda, hokimiyat bu narsani 100% qoniqtirmasligi juda menga alam qilib ketdi. Ma'lumot o'rnida bir narsani aytib o'tishim kerak. Hasan akam, Husan akam M faktor jamoasi bu yerga qo'pol qilib aytganda 1 so'm pulsiz tashrif buyurishgan. Noto'g'ri ma'lumot ketishini xohlamagan bo'lardim. Bular haqiqatan bu mana vatanimiz uchun, mana Toshkent viloyati yoshlar uchun mana kelamiz. Nima yordam kerak bo'lsa, biz yordam beramiz deb. Nafaqat bu Olmaliqda, mana bugunning o'zida hozir ikkita joyda shu ish ketyapti, mana Bekobod shahrida ham bular shundoq qilib beryapti. Va sizga o'xshagan yoshlar bizga ko'proq kerak. Nima yordam kerak bo'lsa, biz tayyormiz. Mana hokimimiz bor, Qobil aka. Bularga mana tekinga bolalarni o'qitaman deyaptilar. Sizga tekinga joy qilib beramiz. O'sha yerda bemalol nima kerak bo'lsa, jihozlar beramiz. Bolalarni tekinga shu biznesga o'rgatadigan bo'lsangiz, biz sizni 100% qo'llab-quvvatlaymiz. Alohida mana hokim shaxsan o'zlari sizni nazoratga oladi. Men o'zim nazoratga olaman. Marhamat, qachondan boshlaymiz? Nimadan qilish bo'yicha aytsangiz, kerak bo'lsa reklamangizni ham o'zimiz to'lab beramiz.
o'qishni boshlab bersangiz bo'ldi. Ey rahmat, baraka toping. Bu yaxshi gap bo'ldi. Mikrofon ishlamay qoldim. Qibermasanglar deganingizdan keyin mikrofon ochib qoldi. Mikrofon ishlayapti mikrofoningiz. Hokimimizga-da buning uchun iltimosda. Men ancha yillardan beri bunaqa monopol, biznes bo'yicha tadbirkorlarga, yo'masa banklarni kredit bo'yicha o'tkazadigan tadbirlariga yillar davomida qatnashib kelganman. O'zi 16 yoshligimdan beri dadam yur o'g'lim deb yonlarida olib borib qatnashtirishadi. Juda ko'p qilib beramiz degan narsalarni eshitdim. Qolib ketganlarini juda ko'pini ko'rdim. Endi bitta mana Toshkent viloyati hokim sifatida bitta uka, men senga qilib beraman, falon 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 mana senga kafil, yo'lmasa mana biriktir, hokim biriktirasin, boshqasi bir. Endi to'g'risini aytaman, bir yoshlar agentligini boshlig'ini biriktirish shart emas, o'tkaman eshigini shunda taqillatman, kiraveraman. Da? Kuchliroq bir odam biriktiring, eshitsin, qilib bersin, o'qitib beraman. Davron aka, yaxshi. Men bitta narsani aytaymi, men Davron akamni bir 15 yil bo'ldi-yu tanishganimga. 20 yil bo'ldi. Oddiy men tadbirkordim, stengidim. Bankda ishlab yurardi. Bankda, Natsbankda ishlab yurardi. Bu insonchi nima va'da qilgan bo'lsalar, xudo xolasa qilganlar, men ishonaman, Davron akam ettilami, bo'ladi. Faqat bitta narsani xohlardim. Infaktorga hamchi hech kim qilib bermaganda. Infaktorga hech kim qilib bermasa deb qolib ketishi mumkin edi, lekin menga yoqdi, sizni qilib bermasanglar ham men shu ishni qilaman deganingiz bu zo'r. O'zi ideali iloji bo'lsa, men bir narsani qarshimanda, Davron aka, men oldingizda ham aytaman. Iloji bo'lsa-chi, yoshlar hokimiyat menga qilib bersin, davlat menga qilib bersin deydigan kayfiyatdan uzoq bo'linglar. Bizagacha hayotda birov qilib bermagan, menga ham, lazzakamga ham. Men o'ylaymanki, biror na hokimiyat, na palata, na partiya. Hatto mana yaqinda mana sizga bitta mana shu yerda kameralar zapis ketyapti. Innovatsiya vazirligiga bizani komissiyaga chaqirishdi. Startup loyihalarni qo'llashga 1.5 milliarddan pul beraman. Komissiya sifatida yo'q, men bu qanchalik ishlaydi, ishlamaydiligini ko'ringlar. Ijtimoiy loyiha bo'lsin, startup bo'lsin, boshqa infaktor yo'q edi, xayolimizda edi. Da qaradim ancha-muncha nimalar, yo Abnalga, yo Atkatga, boshqa joyga ketadigan proyektlar yo'q, bo'lmaydi, bu yeb ketadi deydigan nimalarni berardik. Keyin men qaray, men komissiyaga bo'lmay, o'zim sizga zo'r startup loyiha beraman. Hozir infaktorda bugungi g'oyasi 2 yil 3 yil oldingi holat 0 edi. Men beraman sizlarga. Bo'ldi, berasizlarmi? Mana nima kerak? O'sha kamerasini olamiz, boshqa narsasini olamiz, tashkil narsalarni qilamiz. Bo'ldi, topshiring Husan aka dedi. Men komissiyaga qatnashmayman, yana ertaga o'zi-o'ziga berdi deydigan narsasi yo'q, komissiyadan ham qatnashing, bering. Topshirdik. Bir nomer adin ketayotgan joyda oxirida yo'q, infaktor bu innovatsion loyiha ham emas, startup ham emas, ijtimoiy loyiha ham emas deb bir simpl bermadi. Men Facebookga, portalga ko'p joyga yozmoqchi edim. Ya innovatsiya vazirligi bir tinga qimmat, mana shu narsani olmadi demoqchi edim. Hasan akam qo'y Husan dedilar, bermadi. Lekin hozir xursandman men davlatda bir simpulni olmaganligimga. Chunki ertaga sizlarga o'xshaganlar gapiradi, menga ham innovatsiya vazirligi 1.5 milliard bersa bilardim qanaqa qilishni deydi-da. To есть challenge bo'ldi bizaga. O'zimiz o'sha haligi 500 ming so'mdanmi 400 ming so'mdan klient topib, o'zini pulini o'ziga urib, o'zini pulini o'ziga urib, unda samatsen kezam bo'ladi. Endi hozir Davron akam bo'ldi, qo'llaymiz deyaptilar. Aslida sizlarga ko'p narsa kerak emas. Yaxshi mana shunaqa sharoit bor, shu yerda tashkil qilish uchun ruxsat bersanglar, biz shuni chiroyli tashkil qilamiz desanglar, bu bularga kerak narsa, xudo xolisa, menimcha zo'r bo'ladi. Sizlarga bitta narsada avvalambor, men 2 oydan sal oshdi viloyat hokim bo'lgan. Hali lekin bergan va'dani hali bajarmagan bu kunim qolmadi. Men to'g'risini aytamiz, lekin soat 2-3 gacha men ishdaman. 2-3 gacha bemalol ishlayman. Yaqinda Bekobod tumaniga ham bordik, Bekobod shahrida yoshlarni uchrashdi, barchanaqasini qildik. Ikkinchidan to'ppa-to'g'ri aytayotilar, qilib berish emas, biz yordam beramiz. Biz yordam beramiz. Men aytdim, men hozir yigitga ham aytdim. Qanchadir vaqt siz o'sha yerda o'tirib turasiz, lekin chiqib ketasiz. Biz boshida tekinda siz ozgina ijarani to'lamasdan turasiz, lekin vaqtinchalik. Biz qancha yordam beramiz, u yog'ini sizlar o'zingizlar tortib ketishingiz kerak. Oyoqqa turib olishingiz kerak. U yog'ini sizlar tortib ketishingiz kerak. Lekin to'ppa-to'g'ri qilib berish bu noto'g'ri. Qilib berish noto'g'ri, nima deganda sizlar qadrga yetmaysizlar. Tekinga olgan narsa hech qachon qadrga yetmaydi. O'zi harakat qilib, o'zi topib qiladigan bo'lsa, o'shanda har doim qadrga yetadi. Biz sizga lekin yordam beramiz, masala yo'q. Sizga ham bitta narsani aytaymi, bepulga o'qitib ko'ring, odam yig'ilmaydi. Men sizga aytaman, biz bepulga qilamizda bir xil narsalarni. Na ishidan chiqib ketadi, bundan chiqib ketadi. Lekin pulga qilsak-chi treninglarimiz, mana bu yerda oxirgacha yozib olib, sekinroq gapiring, yozib olay deb yana 5ta savol berib, nima qiladi? Shuning uchun bepul variantini ham qilinglar. Bepul tashkil qilsalar kim keladi? Qo'l ko'taringlar. Ana.
Zor. Kamida 20-ta 30-ta 50-ta odam bor. Boshlanglar, shu yerda o'zda bugun bir anonsini qilib, shu zaldami, boshqa zaldami qachon desanglar, menimcha bu hozir davlat siyosati bo'lib turgan paytda yoshlarning ilmi, ta'limi bu zo'r narsa. O'zi jon kuydiradigan odamlarni bular qidirishadi. Xudo xolisa boshlab, lekin iloji bo'lsa, bular pul topishga ham imkon bersanglar zo'r bo'lardi. Ya'ni 100 mingmi, 500 mingmi. Lekin o'qish qilib beradigan bo'lsam, men yana bir marta aytayapman. Biz va'da qilamiz, joyini qilib beramiz. To'g'rimi, Qobil aka? Masala bo'lmaydimi? Bitta qarz ichaylik. Rahmat. İlim uchun zo'r. Davron aka, rahmat. Lekin to'g'ri aytdilar, boqimanda kayfiyat bo'lish kerak emas. Bitta narsadan men xohlamayman, chunki bitta odamga qilib beraman siz, so'rab olgin, berib olgin, davay. Ana kun Namanganda shunaqa bo'ldi. Videoni ko'rdinglarmi men faktorda? Menga yer bermayapti, hokim ustidan yugurdim, boshqa qildim, auksionga bordi deyapti dedi. Nima yer haqida gap ketyapti desam, 20 sotug'mi 40 sotug'? Nech pul desam 40 million. A 40 millionga Namanganda yer yo'q 40 sotug'. Bir sotug' yer nech pul? 2000, 3000. Xohlasa ham qilib bera olmaydi-da ba'zida hokimlar. Ikkinchi masala, bozor bahosida sotib ola olsangiz muammos. Ya'ni bersin, qilsin desangiz umringiz ketib qoladi deydigan logikani ham inobatga olib qo'yinglar. Berganda, qilganda foydalanib yo'lga qo'yib olish bu zo'r. Bular ijtimoiy format, ta'lim sohasi hozir nabarot prezident siyosati darajasidagi masala, foydalanish kerak, zo'r qilish kerak. Iloji bo'lsa pul qilinglar. Pul qilib o'zingizlarni birlamchi kapitalingizni yig'ib olib, Dog'ron aka rahmat. Shahar hokimiyatiga rahmat, sizlarni orqangizdan oyoqqa turib oldik. Mana bitta o'zimiz arendaga to'lab bo'lsa ham, o'zimiz joyiga, o'zimiz mebelga, o'zimiz kameraga, o'zimiz texnikaga ega bo'ldik. Rahmat deb maqsadlar, hamma eshik ochiladi. Dog'ron aka rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. İltimoslardan keyin endi meniki kontrakt bo'ladi. Sizdan o'sha hozir hamma aytdi, eng muhimi ideya, fikr, eng muhimi o'sha dotlar, o'sha maqsadda sizdan maslahat, sizni ko'rishingizni so'ramoqchi edim. Mana Shavkat Mirovich sizni yosh rahbar sifatida qo'yganlar. Sizni kelajakda IT ni qanaqa ko'rasiz? Mana Laziz aka aytdilar, butun kelajak hamma IT ni qo'lida bo'ladi. Unaqa bunaqa deyishdi. Lekin masalan 15 yil, 20 yil oldin hamma bank sohasini shunaqa degan. Kim qanaqa kafolat bera oladi? Kim meni qanaqadir ishontira oladi? Ya'niki 20 yildan keyin IT so'lib qolmaydi. Chunki bugun masalan 10 ta boladan so'rasa, 8 tasi men programmist bo'laman dedi. 10 yil 20 yil oldin ham bankir bo'laman degan. Hozir mana men bir specialistlar ko'payib ketayotgan vaqtda 20 yildan keyin, 50 yildan keyin IT specialist ishchilar nima ish qila oladi? Bunga menimcha Laziz aka javob beradi. U ko'proq Laziz aka, lekin men bir narsani aytaman. IT shunaqa rivojlanyapti. Menimcha IT xodimlar o'zi IT sohada ishlaydigan insonlar o'zi orqasidan qo'la olmayapti. Yeta olmayapti. Shunaqa juda ham oldinga o'tib ketyapti. Hech kim, men o'ylaymanki, kelajak baribir IT. Mana kichkina startup hali qilyapti. Bitta loyiha qilyapti, 1 milliard 2 milliard dollarga sotyapti bo'ldi. Hammasi baribir IT ga o'tib ketyapti. Mana esingizda bo'lsa, kim undan oldin ishonyapti, bizlar mashinalar benzinsiz yuradi. Yuribdi mashinalar benzin. Mashinalar odamsiz yurishdan Tesla'ni ko'ryapsizlar, to'g'rimi? Hech kim ishonmayapti edi. Xuddi shunaqa 30 yil oldin sotuv telefon bo'lishiga hech kim ishonmagan edi. Hech kim ishonmagan, hamma simli uyda telefon bizda bo'lardi. Hech kim ishonmagan, simsiz telefonlar mana bemalol cho'nchada ko'tarib yurishimizni hech kim ishonmagan. Kelajak baribir rivojlanyapti va shunaqa tez rivojlanadi, orqasidan yetib bo'lmayapti. Men o'ylaymanki, IT kelajagimiz bor, baribir hamma narsa baribir IT ga o'tadi. Hozir ko'ryapsizlar, iBanking ham chiqdi. Men o'zi tegi bankdan ish boshlagan, men ham o'zi 96 yil bankda ishga kirganman. Lekin hozir ko'radigan bo'lsanglar, odamlar telefonda o'tirib pulni o'tkazyapti. To'g'rimi? Bank ham kerak bo'lmayapti. Bank ham bormayapti ham. Banki shot ochishga bormayapti ba'zi bir banklarda. Hozir iBanklar ochilgan. Men o'ylaymanki, kelajak baribir IT ni kelajagi bor. O'shaning uchun bolalar o'qinglar, IT ni o'rganinglar. Kelajak o'shanda. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Marhamat. Assalomu alaykum, Davron aka. Men Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumani, Qirariq mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilaman. Endi bu yerda tadbirkorlik boshqa masalada emas. Meniki sport sohasida
Men şu bize namunali uyda turamiz. Endi bilasizlarmi, bilmaysizlarmi? Qirariq mahalla fuqarolar yig'ini. Toshkent metallurgi zavodidan oldidagi mahalla fuqarolar yig'ini yangi yo'l. Ana ustida Toshkent bilan meni iltimosim. Meni mahallamda magazinlar ko'p, juda ko'p magazinlar bor, zavodlar bor, lekin sport kompleksi yo'q. Sport kompleksi yo'q. Sportni prezidentimiz ham menimcha tashabbusga kiritgan. Meni iltimosim, taklifim shuni shu yangi yo'lga bersin. Mahallaga chiqqanmiz, mahalladan bu yoqqa o'tmayapti taklifim. Shuni iltimos qilib qolamiz. O'sha atrofga bitta sport kompleks qurib bersiz. Ves, mana shu metal zavod tomon bo'ladimi? Mana shu Bektemir bo'ladimi? Surun mahalla hammasi o'sha sport kompleksda foydalanadi. Sport kompleks yo'q. Faqat men yuguraman, ertalab shu yo'l yuz yuguraman, chang toza, sharoit yo'q. Bitta iltimosim shu sport kompleks qurib berish. Kod nima shu aytganingiz? Street workout. Street workoutni men 2 hafta 2 haftada qo'yib beramiz, masala yo'q. Hech qanaqa masala yo'q. Lekin sport kerak bo'lsa, haqiqat futbolni poliga joyingiz bor bo'lsa, futbolni poli ham qurib beramiz, masala yo'q. Yordam beramiz. Yana kim viloyat hokimiyati? Biznes trenerlarimizga savollarni bersak, ularda viloyat hokimi o'rinbosariga savollaringizni murojaat qilinglar. Bitta zo'r fikr keldi. Maqsadimiz biznes marafon. Biznes bo'yicha savollaringiz bo'lsa, yo'naltirishingiz mumkin va bevosita viloyat hokimligiga savollaringiz bo'lsa, mana marhamat, viloyat hokimligi o'rinbosari turibdilar. Marhamat, biznes marafonga oid savollaringiz bo'lsa, spikerimizga murojaat qilishingiz mumkin. Zani kelganimizdan ham foydalanib olaylik. Menimcha, hozir bitta hozirgi bergan taklifga aslida sport zal yoki trenajyor o'sha nimalar bo'lmasa, o'zi tadbirkor uchun bu zo'r imkoniyatda. Agar o'sha yerda ehtiyoj bo'lsa, menga bir zo'r narsa yoqdi, Davron aka, anov nima? Maktablarda futbol o'ynaydigan polilar quriladi. Qurganlardan arenda, parenda hech narsa olmaydi, ruxsatini qilib berilardi, ular o'zi qurib, o'zi pul ishlardi. Imkon bo'lsa, shu maktablarda maktab darsi paytida maktabga ruxsat berardi, keyin arendaga berib, o'zlari ham pul ishlardi. Buni qaytarish, o'shani qilish kerak. Bo'lsa, bemalol. Kim shunaqa narsani qilsa, bu zo'r, bu davlatga ham zo'r, sizlarga ham pul ishlash imkoniyati bor i bu biznes nuqtai nazardan rivojlanaversa, yaxshi bo'lsa, o'zini o'ziga urib yana ko'paytirishga manfaat ko'payaveradi. Keyingi savollarga o'turamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir boya o'quv markazi bo'yicha aytdingiz. Boshda sarmoya kiritgansiz, to'g'rimi? 60 ming dollar. O'zim 3D Max bo'yicha ismim Elyor Ortiqboyev. O'zim 3D Max bo'yicha dars beraman, Toshkentda ham dars beraman. Olmaliqdan turib Toshkentga olmaliq qatnab ishlayman. O'quv markazlarida dars beraman, tajribaga egaman, lekin Olmaliqda yo'q shu. Ochish uchun sarmoya kerak. Bilasiz, 3D Max bo'yicha oddiy kompyuter emas, qimmat, kamida o'rtacha bir 2 ming dollarlik kompyuterlar yig'dirish kerak. Bo'lib ham bitta emas, ikkita emas, bir 10 ta undan ko'proq yig'dirish kerak. Savol, investor qatan topsam bo'ladi? Bormi javob? Yo, men berayim. Lazika bormi? Aytayim. Menga za infaktor loyihasini qotganda Hasan aka mana shu yoshlarga ham 3D Max boshqa narsani o'rgatadigan fabrika loyiha qilaylik dedilar. Siz aytgandek 2 ming dollarlik kompyuterlar kerak bo'ladi dedilar. Husan 10 tami 20 ta olamiz deb aytdim. Hasan aka 20 ta kompyuteringiz yoki 10 ta kompyuteringiz 2 ming dollardan 20 ming dollar, 20 tasi 40 ming dollar bo'ladi. Bu ko'taradimi dedim. Ertaga ya'ni ko'tarish kerak edi, biznesni eng tegini nimasi ko'taraman. Mana hozir so'rasangiz, hozir 40 ming dollar pulim bor. Keling, men Husan aka qilay desiz, nech pul tashiydi deydigan savol beraman. Ko'taradimi deyman. Hatto Hasan akamga infaktor uchadigan daromaddan o'sha 20 ta 2 ming dollarlik kompyuterga emas, mana bu yerga boshqa loyihaga, ya'ni mana bu rivojlantirishiga, mana texnikamizga kamroq pulni sarflab, tezroq rezultat bera oladigan narsani qilaylik. Pulimiz ko'paygandan keyin bunga qilaylik. Ya'ni prioriteti birlamchi emas deb men Hasan akam prioritet qilgandim-da. Maqolasi hozir Hasan aka 20 ta kompyuter oladi dedim. Ya'ni bu mana shaxsiy fikrim, o'shaning uchun Hasan akamni prioritet qildim. Lekin investor deganingizda yoki sherikchilik. Eng zo'ri sherikchilik. Faraz qiling, kimgadir mana sherik bo'lganda, men kecha Jizzaxda ham boshqa joyda ham aytdim, 3 ta F degan nima bor-da, kimdan pul olishingiz mumkin? Bittasi family. Ulug'bekka o'xshab dadangiz bo'lsa, dadangizni ishontirishingiz kerak dada, mana shuni qilaylik, zo'r bo'ladi, 500 dollar bering, 1000 dollar bering, mana shuni qiling. Bo'pti deyman, beraman, bitta loyihani boshlagan ko'p pul bermayman. 500 beraman. Ketsa ham roziman, mabodo xulasa ham roziman deydigan ma'noda beraman. O'xshamasa ham, jo bo'lmasa tajriba oldi deyman. Ya'ni otangiz, onangiz, jo bo'lmasa amakingiz, tog'ingiz bo'lsa beradi. Ikkinchisi o'rtog'ingiz. Agar sizni o'rtog'ingiz bo'lsa, qaysiki, mana uni ham zo'r primerni aytaman. Mani jiyanim bor. 14 yoshidan otadan yetim qolgan, masalan,
maktabga kirishiga yordam qilganman, lekin yaxshi insonlarni, ya'ni o'ziga to'g'ri insonlarni farzandlar bilan o'qidi. Maktabda sinfdosh boy kambag'al degan narsa yo'q-ku. Lekin katta bo'lgandan keyin bular zo'r jo'ra bo'ldi, birgalikda bu muomala qildi, 100 dollar topish o'rgandi, 200 dollar topish o'rgandi, nimandir savdo qilib, keyin bunisini dadasini puli bor edi, bu zo'r sotishi bilardi, ideyasini o'tkazish bilardi. Keyin dedi, "Men bu pomidor olib bir narsa qilib sotamiz-da, 500 dollardan pul qolar ekan-da, bu pul tikdi." 500 dollar qolganda 250-250 chochma qilishdi. 1000 dollar topishdi, 500-500dan topishdi. İkincisi, ya'ni ikinci F friends, ya'ni puli bor do'stlar. Uchinchi F fools, jinnilar ahmoqlar beradi. Ya'ni ahmoq bo'lib yo g'oyangizga ishonish kerak, zo'r bo'lishiga. Uni uchun ikkita talab bor. Siz shu narsada pul topgan bo'lishingiz kerak, ya'ni tajribangiz bo'lish kerak va sizga ishonish uchun asos bo'lish kerak. Ya'ni ishonmagan odamga pul tikadigan ahmoq kam, ayniqsa O'zbekistonda. Tajribasi yo'q odamga ham pul tikmaydi. Banklar ham nima uchun kredit deydi, zalog deydi? Chunki tajribasi bo'lmasa bank riskovat qiladi. Sizga 100 million pul bersa ham, mabodo siz qaytara olmasangiz, bu siz oldingiz ham pulni yo'qotadi. CB'dan ham qanaqadir richak bir narsa muammosi keltiradi. Ya'ni 3F yo shu g'oyangizga ishonish uchun siz o'sha 3D Max'ni qilib uje 1000 dollar topib yuribsiz-da, lekin yana 10 ta kompyuter olsangiz, qo'shimcha yana 1000 dollar topishiga ko'zingiz yetadi. O'shandagina ko'rsa sifrangizni 1 2 3 pasaytirdinglarmi yo menga shunaqa ishlayaptimi? Demak, ko'rsa siz daromad topishingiz unda ishonishi mumkin. Uncha azgina o'sha sohada tajriba qilib pul topgan bo'lishingiz kerak. Ya'ni mana hozir Shahzod 5 ta filial qildilar. Bular hozir kelib Olmaliqda filial ochaman desalar, Davron aka, Husan aka, bu qanaqa bola, ishonsam bo'ladimi? Shu bolani shu yerda joy qilamiz deyapti. Yo, Davron aka 5 ta filiali bor. 2 ming bolani o'qityapti, tajribasi ham bor. I yolg'onchi ham emas, va'dasini ustidan chiqadi desam, bular ya'ni 3-chi shaxs hech bo'lmaganda qanaqa podvat qilmaydimi deydigan ma'nodagi nima qilishlari mumkin, so'rashlari mumkin. Boring yana pul tikmasdan sharoit berganda ham ishonsa bo'ladimi? Chunki davlatning mulki ham mulkda. Birovni endi o'zingizning mulkingiz birovga bersangiz ham uyaltirmaydimi? Vaqt bekor, arendaga bersam undan ko'ra ko'p pul topardim, yo bu pulimni boshqa narsaga tiksam o'ldim deganda 10% 20% topardim deydigan g'oya bo'ladi-da odatda. Ya'ni men tadbirkor nuqtai nazardan rakursini aytayapman. Qolgani mana shu 3tadan qaysi biri bor sizda? Bormi birortasi yo'qmi? 5 yillik tajribaga egaman. Ishlarim ko'p, o'zim eplolmayapman, ya'ni fiziki. Men bilasizmi nima qilganman? 2000 dollarlik kompyuterni oldirmagan bo'lardim. O'quv IT kurslarida hozir talab qilishyapti najot ta'limda. Ertangi hozir najot ta'lim bugun boshqa joyga bo'lindi. Kimdir aytibdi, najot ta'lim bu yoqqa kelsa zo'r bo'lar deb. Najot ta'limda ham IT kurslar o'qisa talab qo'yayotganki, kompyuteringiz bilan kelishingiz kerak deyapti. Siz olib bergan kompyuterda emas, sen shu sohani o'rganmoqchi bo'lsang, o'zingni noutbuking bo'lish kerak deydigan talab qo'yilyapti. Demak, bizda boshqachada, anaqa IT-da, misol uchun minimum qanaqadir noutbuk olsa bo'ladi. 3D Max'da уже мощный компьютер olish kerak. Akeyin bo'lib ham yangi o'quvchilar o'zi bilan risk qila olmaydi, shu 1000 dollarlik. Zo'r. Balkim onlaynga berib ko'rsangiz qanaqa bo'lar ekan, test qilish. Onlayn ham уже u bir anaqada bor, rejada bor. No, lekin Olmaliq o'zini yoshlarini ish bilan ta'minlash. Imindan nima uchun praktikum qilmoqchimiz, joyida ustozlar bilan joyida ko'rsatmoqchimiz. Tushundim, 40 ming dollar kerak, kamida 20 ta kompyuteringizga joy kerak, sharoit kerak. Bu degan 50 ming, 60 ming, 70 ming dollar ketadi. 70 ming dollar tikadigan odam hozir bitta kvartira olib, prosta arendaga bersa ham oyiga 700 dollar pul topaman deydi-da. Sizga bersa kompyuter 1 yildan keyin 2 ming dollarlik kompyuter 1000 dollar bo'lib qoladimi, lazzaka taxminan? Ishlatilgan kompyuter. Endi qusanaki bitta anaqa natovi anaqa bazaviy narsa ketyapti. Men O'zbekistonda vizualizatsiya studiyani 20 oylardan boshlagandim-da. Rossiyaning eng katta haqli klipmeykerlarida mana shu Chilonzorda qilganman. Men asoschi edim BVS studiyasini. Og'aynim Bahodir kompyuterda ko'rib qolganda kvartirasini yashayotgan kvartirasini sotib, men unga qo'shib videokartani olib 20 yil oldin biz video studiya qilganmiz. Endi siz o'ylab ko'ring, o'sha paytda ham 3D Max'da ishlaganmiz, ha? 20 yil oldingi kompyuterda hozir olsangiz serverda qimmat. Hozir mening soatim undan anaqa tezroq. Bu bahona. Hozir gapirayotgan gapingiz odamdan riskovat qilmasdan qilmoqchi. Mana biz kvartiramiz, yashayotgan kvartiramizni sotib, bitta kompyuter olganmiz. Любой 400 dollarli noutbuk hozir undan 1000 barobar anaqa tezroq ishlaydi. 3D Max'da o'rganish uchun
2000 dolarlık kere gelmez. No, minimum 1000 dolarlık. Ya 200 dolarlık ya. Yapana bize 20 yıl aldın. Kompüter işletken biz o 3D Max'da. Ve işletip kanaka kliplerde kırıp taşamadık. 5 madde en zor klipmaker go'da. Bu benim stüdyom. 20 yıl aldın. O hazır 100 dolarlık kompüterim ondan 1000 beraber tez okuşluydu. Bollar bahana kıdırmaylar. Klik, post, hareket kılıp kılış gerek şuna sana. Bu doğru etti. O zaman 300-400 dolarlık kompüterden 3D Max işlese boladı. Ben IT işleyim ama bilemem yapıyorken yapamam. Kerimez 2000 dolarlık. Daha ona yaparsa Hollywood'da 20 bin dolarlık kompüter işletilirdi, 2 milyon dolarlık kompüter işletilirdi. Lekin organiz için 300-400'den kifoya. Ahmet. Hurmatli dostlar, doğru anakamda yaşlı yapıp etuattılar ki hakimle tursa tadbirkarlık bemalol savol berişge hicalet buluşmasın. Menga ruhsat berseyle dediler. Bitti karşıya bilen doğru anakamga ruhsat beramiz. Doğru anaka hurmat kılıp çakırganizge. Bunaqa bir şaroitni yaratgan ilgi sizge rahmat. Demakki bu oxirgisi emas, bunaqa hali ko'p bo'ladi. Bemalol kelishingiz mumkin. Bu yana aytdim sizga 22 hududimiz bor. Hozirlik keldi 2 ta hududga, ertaga yana 1 ta hududimiz bor. Bemalol qachon vaqtingiz bo'lsa, biz xursand bo'lamiz sizlarga kutib olishga. Nimaga deganda, yoshlar ko'ryapsan, qancha savollar bor. Zor. Ular juda ko'p savollar bor, hali o'tirganlar, hali o'ylab turganlari ham bor. Men o'ylaymanki, rahmat sizlarga kelganingiz uchun yana bir marta hammanglar bir qarsak chal beringlar, ularga katta rahmat. Rahmat. Sağ olaylar. Başlangıç uçuraşularımız kopaysın. Sağ olaylar. Rahmet sizlere. Siz yüce hürmet. Teklif için, itibar için rahmet. Davran ege. Ve can edil ki elif hizmet kılalımız. Rahmet. Rahmet. Bemalol endi tadbirkorchasiga suhbat davom ettiramiz. Merhamet. Avvalambor, assalomu alaykum. Benim ismim Nurhamet. Yaşım 17'de. Ben bermoqchi bo'lgan savolim Lazdaki Ahmedovga. Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda IT sohasi bo'yicha ko'pgina har xil narsalar kuchayib ketyapti-da. IT'ni o'rgansangiz boy bo'lasiz. O'zingiz ham aytib o'tdingiz-ku, vaqtida xohlagan vaqtim turaman. O'sha biz hozir IT'ni anchadan beri o'rganishga xohish bor-da menda. Shahrimizda ham o'sha IT'ni o'rgatadigan maktab ochildi-da. Uni narxi qimmat-da. O'sha sizdan savolim, o'sha yoshgina IT'ni o'rganmoqchi bo'lgan bolalarga yaxshi fikringizni bera maslahat bera olasizmi? Nimadan boshlash kerak ular? Ingliz tilini bilasizmi? Yo'q, salpa. Birinchi ingliz tilidan boshlash kerak. Chunki IT sohasida tili ingliz tilida. Birinchidan, keyin ingliz tilini bilsangiz, umuman kerak bo'ladi IT-da. Hamma qimmat deysiz-ku, bepul. Yana bu bitta bahona qilmaslik uchun odamga. YouTube'ga kirsa, millionta nima bor, manba bor. Stanford, MIT, Berkeley degan odamlar 20 ming dollar yiliga to'laydigan leksiyalar pandemiya paytida ochiq bepul qilingan ingliz tilida. Rus tilini bilasizmi? Til o'rganing birinchi, kompyuterdan bu til-ku, to'g'rimi? Kompyuter tilini o'rganishdan oldin yo rus tilini, yo ingliz tilini o'rganing. U tillarni ham o'rganish uchun Telegram gruppalar bor, bepul o'rgatadigan. İnternetten o'rgan bo'lsa bo'ladi. Endi ingliz tili kompyuterga nisbatan hamma joyda o'rgatyapti. Kurslar raqobatlashib katta-da. Toshkentda har bir chorrahada ingliz tili anaqasi maktabini ochib qo'ygan. Menimcha bilmayman, 1000 so'mdan 2000 dollargacha xohlaganingiz. Bahona qidirmanglar, hamma narsa bepul. Shunday Google'ga kiring-da, agarda Google'ga kirib kompyuter tilini qalonni o'rganmish degan narsani qo'lingizdan kelmadimi shuni? Bu deganda sizniki emas de bu. Borib yer choping, navoiychilik qiling, ana taksistlik qiling. Birinchi shunaqa shijoat bilan keldimi, anaqa fikr, maqsad qo'yildimi? Maqsad qo'yilgandan keyin maslahat so'rasangiz, men aytaman. Daftar olingda, shu maqsadni yozib olinglar. Bu kompyuterga oid emas, umuman hayotda shunaqa. Ruchka bilan daftarni ishlatishda maktabda o'rgatmagan bo'lsa, 11 yil ichida mana hozir o'rganinglar. Kompyuterda emas, oddiy daftarda maqsadlarni odam yozib chiqadi. Maqsad bu orzu havas, xom xayol emas. Aniq bo'lish kerak. Men sport bilan shug'ullanmoqchiman. Nima uchun? 20 ta tortilaman, 6 oy ichida 10 kilometr marafon yuguraman. Bu aniq maqsadlar. Ingliz tilini o'rganaman. Bundan kelib chiqadi, kuniga 10 ta so'z o'rganaman. Ingliz tilini o'rganaman, plan chiqadi.
plan buyam yozilib chiqadi. Yozilib yana bitta o'zlaringa sherik topinglar. Mana biz Husan akamdan bir o'tirdik 2-3 yil oldin. Qornimiz katta bo'lib ketdi-da, deb nima qilish kerak? Ozish kerak. Davay sport o'ynaymiz. Kim tezroq ozaydi? 1-2 oy ichida 10 kilo tashadik. Raqob bu ham motivatsiya. Kim bilandir billa yugurasizlar. Yo, siz uni o'yg'atasiz ertalab, yo, u sizni o'yg'atadi ertalab. Billa ingliz tilini o'rgatasizlar. Qani sandan 5 ta so'zni anaqa so'raydi kechpaysiz, undan so'raysiz. Billa yozinglar planni ko'rsatinglar 5-6 og'aynlaringizga. Agarda men shu planni qila olmasam, men Tamara xonimman, o'g'il bo'la olmasman deb ularga aytinglar. Ular sizni teshirsin. Bu hamma narsa bepul. Odam rejalashtirishni o'rganish kerak. Qalam bilan yozib, miyiga kirib, bo'lishib shunday qilinsa, ingliz tilini, rus tilini o'rgangan ikkita blog bu tilda bilsa, kompyuter keyin. Hozir kompyuterchiga tilni bilmasdan osilishni hojati yo'q. Rahmat. Bitta nima iltimos tushyapti, Shohidaxon oilalik inson, uyiga borish kerak. Shohidaxonga savollarimiz bo'lsa berib olaylikda bo'lmasam. Kishimi, uch kishi. Keyin bularga ruxsat beramiz. Biza xudo xolisa iftorga Toshkentga boramiz. Toshkentga qaytamiz. Nechigacha zaklatamiz? 5 gachami, 5 yarimgacha. Nechigacha sizlar bilan? Sizlar nechigacha desanglar o'sha paytgacha reja qilamiz. Sizlarga qaysi? Ha, ya endi unaqa ko'p pul berishmagan-da menga. Bo'lmasa mana qilaylik. Shohidaxonga hozir 2-3 savol beramiz, keyin yana xudo xolisi yarim soatmi, 1 soatmi uzoq bilan sizlar bilan birgalikda suhbatimizni davom ettiramiz. Rahmat. Marhamat, savol Shohidaxonga.